Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, hurmatli deputatlar, xush kelibsiz. Zoom orqali bizda ishtirok etadigan Kanadadan Anvarjon Zokirov, Samarqanddan ham muallifimiz Farmon aka Toshpla ham, ularga ham xush kelibsiz deymiz. Endi o'tgan gal biz e'lon qilgan edik, mana shu 9 oy ichida desagan bo'ladi, hali 9 oy ham to'lmadi. Şu hafta halokatlar neticesinde 1183 kişi halok bo'libdi, lekin bazı ma'lumotlarda 1300 deyilgan. Xullas mingdan ortiq, bu juda ham yomon ko'rsatkich, vaholanki koronavirus tufayli vafot etganlar 500 dan sal ko'proq. Shuning uchun biz bugun asosan hafta halokatlar sabab va oqibatlarini chuqur va xolis tahlil qilamiz. Endi ko'rsatuvimizni har galgidek shu bugunning eng muhim voqeasidan boshlaymiz. Mana hammamizning xabarimiz bor. Ijtimoiy tarmoqlarda ham juda keng muhokama qilinyapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida kuni kecha davlat kadastrlari yuritishning yangi tizimini samarali tashkil etish masalalari bo'yicha video selektor o'tkazildi va bu yerda juda ko'p o'tkir yillar mobaynida yig'ilib qolgan o'tkir muammolar ochiq oshkora o'rtaga tashlandi. Misol uchun shunday bir misol keltiraman, keyin boshlaymiz muloqotimizni. Yaqinda Bo'stonlik, Furqat, Koson tumanlari va Urganch shahrida o'tkazilgan o'rganishlarda jami 2000 dan ortiq ko'chmas mulk obyektlari kadastr va soliq bazalarida hisobga olinmagani aniqlangan va 1000 gektarlab yerlar talon-taroj qilingani haqida ham ma'lumotlar bor. Biz bularga batafsil to'xtalib o'tamiz. Endi oqsoqol sifatida agar bevosita efirda bo'lsa, Farmon aka toshib boshlab bersalar, hurmatli senatorimiz, Farmon aka siz boshlab bering. Siz endi ko'pni ko'rgan odamsiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Studiyada o'tirgan meni qadrdonlarim, mana deputatlarni va mas'ul xodimlarni ko'rib turibman, jamoatchilarni bundan juda xursandman. Bizga juda bir o'rinli mulohazani boshladilaringiz. Bu talon-taroj qilish, davlat mulkini korrupsiyaga qarshi kurashish, bular hammasi bugun jamoatchiligimizni e'tiborida bo'lgan bir juda katta masala. Eng muhimi bir narsani esdan chiqarmaslik kerakki, bugun yangi O'zbekiston o'zini bir yangicha namoyon etayotgan ekan, unda biz eskida qadimdan kitoblarimizda yozilgan halol va harom degan narsani bir-biridan farqlash degan narsa ketyapti. Mana shu davlatimiz rahbarini har birta yig'ilishda ham ko'rgan bo'lsangiz, chunki halol bilan harom insonni erkini ta'minlaydigan narsa, insonni o'zini o'zligini taniydigan narsa. Mana shuning uchun ham keladi. Men ikkita tizimni ko'rgan odamman. Korrupsiya, o'g'irlik, talon-tarojlik bu hamma davlatda ham bor, hamma tizimda ham bo'lgan. Uni kamaytirish, yo'qotish ustidan biz bosh qotiryapmiz. Albatta endi faqat chet eldan buni olamiz, uni olamiz deyish mumkindir, lekin ba'zi birlar barmog'ini kesyapti, ba'zi birlar otib o'ldiryapti. Lekin O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashni o'ziga xos bir tizimi yaratildi bunday bo'lganda. Mana biz ham senatda qo'mitada deyarli har hafta mana shu masalada nimadir qilamiz. Endi nimasi bilan bizga xalaqit qilyapti mana shu uy sotishlar, kadastrdagi nima deydi haligi ko'z bo'yamachiliklar odamni davlat siyosatiga bo'lgan ishonchini yo'qotyapti. Odamlar shunday qilsak mumkin ekan-ku dedi. Yillar davomida bu narsa davom etdi. Biz buni tan olishimiz kerak. Shuning uchun ham qarorlar, farmonlar, qonunlar qabul qilindi. Bekorga emas. Biz endi mana shuni izchil davom ettirishimiz kerak. Mana meni qo'limda hamma hujjatlar turibdi, Qudus aka. Biz aynan demak, prezidentning farmoni tasdiqlanganda yil dasturlari ham tasdiqlangan keyin. Yo'l xaritalari tasdiqlangan. Juda ko'p narsalar, bu hujjatlar borki, mana bundagi har bir band har bir tashkilotga o'zini mas'uliyatini yuklab beradi, aniqlab beradi. Mana bizning asosiy vazifamiz. Chunki korrupsiyaga qarshi kurashda, o'g'irlikka qarshi, noinsoflikka qarshi kurashda bitta militsiyani, bitta prokuraturani yoki faqat deputatlarni yoki yana kimnidir gardaniga tashlab qo'yish, siz to'g'ri aytdingiz. Bu jamiyatimiz uchun foyda bermaydi, faqat bittani mayib qilamiz xolos. Shuning uchun mana shu agar prezidentni farmonini oxirgi farmonini o'qigan bo'lsak, bunda har bir tashkilotni vazifasini belgilab bergan. Ana endi men juda ham iltimos qilgan bo'lardim. Bu yerda juda ham tajribali va zukko
olimlarimiz, deputatlarimiz o'tiribdi. Biz istaymizmi, yo'qmi? Kechagina mana shu kadastrda aytilgan faktlar bular ko'z o'ngimizda bo'ldi ko'pi. Mana meni yoshimda ham hisobga olsangiz, mana Rasulam tanosa kerak, o'zi aralashgan narsaga ko'z o'ngimizda bo'lib o'tgan voqealar bular. Mana shunga qarshi kurashyapmiz bizlarda hozir. Hozir mana tizimini yangiladik endi. Men sizga bir nimani aytaman, istagan tumanni oling, yarimga yaqin uylar kadastr bo'lgani yo'q hali-da. Bu istagan odam o'zini familiyasini tiqib istagan narsasini qilib yuruvdi. Mana endi hozir hatto propiskaga qo'ygan odamlar uy olib yuruvdi. Bu narsalar bor edi ilgaridan. Mana endi demak yangi tizimda butunlay boshqacha. O'sha raqamlashtirishga o'tgandan keyin har bitta ishimiz ko'z o'ngimizda bo'ladi. Odamlar xabardor bo'ladi. Shuning uchun men juda ham iltimos qilgan bo'lardim bugun har bir tashkilotni, har bir idorani oldiga vazifa qilib bitta narsani qo'ysak yetadi. Oshkoralik. Oshkoralikdan boshqa narsa bugun O'zbekistonni qutqara olmaydi. To'g'ri. Raqamlashtirish degani ham oshkoralikning bitta turi bu. Uning vositasi xolos. Rahmat. Hali yana so'z beramiz, sizga murojaat qilamiz. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda Rasul aka mana hurmatli bitta narsa tarqaldi. Bular bejit bo'lmasa mana kun uzdan oldik. Demak, bunga asos borki qo'yyapti. Toshkent viloyati Qibray tumanida qarang, 60 ming dollarga sotishni taklif qilib, 35 ming dollarga sotayotgan vaqtda qo'lga olindi. Toshkent shahrida 1 gektar yer maydoni 1 million 400 ming dollarga sotayotgan vaqtda qo'lga olingan. Andijonda yer majoni ajratishning 29 ming, rasmiylashtirib berish evaziga Farg'ona buvayda tumani 20 ming, Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumanida 1500, Bo'stonliqda joylashgan 5 sotiq yer maydonini 25 ming dollarda sotayotganda qo'lga olingan. Mana bu korrupsiyaga qarshi kurash ochiq oshkora e'lon qilingandan keyingi holat. Endi oldingi holatni tasavvur qilavering. Qonun qabul qilingan oldin Rasuljon, siz shuni ichida yurasiz. Marhamat, fikringiz. Endi biz yer masalasi bilan bog'liq korrupsiya bu eng ulushi yuqori bo'lgan korrupsiya sohalaridan biri hisoblanadi. O'tgan ko'p yillar davomida shunga sharoit qilib qo'yilgan. Sharoit deganda nimaki? Qonunchilik shunga yo'l berib qo'yganda, qo'pol aytganda. Biz haligacha korrupsiyaga qarshi shu yer sohasida deymiz, qurilish sohasida deymiz, qarshi kurashamiz deymiz, lekin bizda amalda tatbiq qilmoqchi bo'lgan normativ huquqiy hujjatlarimizni o'zi shunga yo'l ochib beryapti. Ya'ni bir-bir birovni qarasangiz, bittasi bir-biriga to'g'ri kelmaydi-da, mantiq chiqmay qoladi ba'zi holatda va aylanib o'rgilib hali ham inson omilidan kecha olmayapmiz. Masalan, o'sha yer ajratish masalasini biz to'liq o'sha auksion orqali bo'lishi kerak. Shu internet orqali odamlar kerak bo'lsa bir-birini ko'rmasdan turib yutib olsin, kim yutib olganini ham ko'rish shart emas, shu orqali rasmiylashtirsin degan mana hujjat kuchga kirgan, lekin amalda nima bo'lyapti? Demak, amalda hali ham shu yerlarni olishda qanaqadir omillar ochilib qolyaptiki, borib yuzma-yuz yo zam hokimga uchrashish kerak, yo hokimga uchrashish kerak, shundagina ishi bitadi ekan. Ana shularni hali ham vazika qolib ketayotganligi shunaqa korrupsion ishlarni olib kelyapti. Va odamlarda hali ham tasavvur borki, men unaqa ochiq oshkora hammada emas, men shu ochiq oshkora qatnashib shu joyni yutib qonuniy ololmayman, shu tanishim bo'lmasa baribir ishim bitmaydi degan yillar davomida shakllanib kelgan shunaqa qolib bor-da. Endi odamlar shuni guvohi ham bo'lib kelgan. Yo'q, guvohi bo'lib kelgan va amalda bu shunaqa ham bo'lganda endi to'g'risi. Lekin hozir biz ayrim jihatlarini aytsangiz, mana hozir aytayapsiz, kadastrlar rasmiylashtirilmagan ko'p joylarga deyapsiz-da. Hozir ayni paytda shu turishda qaysi fuqaro to'g'ridan to'g'ri borib uy joyiga egalik huquqini, o'zi yashayotgan uy joyiga egalik huquqini rasmiylashtirib kadastr qila olishi mumkin? Qonunan olganingizda ayni paytda buni endi imkoniyati yo'q. Sababi yagona darchaga borsangiz, Vazirlar Mahkamasining qarori bor, 370-sonli. Yagona darchaga borib hujjat topshirishingiz kerak. Topshirsangiz, avtomatik tarzda sizdan so'rar ekan, "Sen uy joyingni loyihasini olib kel qurmoqchi bo'lganding." Yo, men uy joyda qurmoqchi emasman, men yashab kelyapman qanchadan beri desa, "Yo'q, meni avtomatik kompyuter ba'zan qabul qilmaydi." Ya'ni qishloq joydagi odam uy joyi uchun qurib yashayotgan uy joyi uchun endi orqa chislo bilan borib, u qishloqlarda yo'q ana loyiha institutlar. Toshkentdan kimdir topadida, u borib chizmalar qilib beradi arxitektura, uni arxitektor tasdiqlarmishdi, keyin hujjatni kiritadi. Keyin nima bo'ladi? Hokimiyat qaror chiqaradi, uy joy qurishga ruxsat deb. Ko'zbo'yamachilikda bu. U qurib bo'lgandan keyin ma'lum bir o'tib yashayapti o'zi. Ozgina muddat o'tkazadi, "Mana men qurib bo'ldim" deydi, keyin olib keladi, keyin yana ko'zbo'yamachilik, "Mana endi egalik huquqi."
Buni nima keragi bor? Mana o'shani o'zi to'g'ridan to'g'ri olsangiz, hozir qonuniy to'g'ri quruqqa boradi bu yo'qmi? Ha. Demoqli odam, Toshkentning odam quruqqa ham bormaydi. Ha, endi o'tish kerak. To'g'ri, ya'niki amaldagi bir qator shu me'yorlar ba'zi bir hududga to'g'ri kelsa, ba'zi bir hududga to'g'ri kelmaydi. Lekin umumiy hammaga ketyapti. Va alal oqibat bitta tumanda 50% aholini kadastr hujjati yo'qligi bu odamlarning aybi emas hozir. To'g'ri. Menga nechtasi keldi? Kadastr rasmiylashtir desa, bu yerdan loyiha so'rayapti. Ya baraka topkun, loyiha bu endi quriladigan uy joyga nisbatan so'raladi. To'g'ri. Bu yashayapti necha yildan beri? Bunga egalik berish kerak esa yo'q. Dasturun qabul qilmaydi. Bunda hujjatni ko'tarsangiz qarorni. Nizomni haqiqatda shunaqa deb yozib qo'ygan. Nima qilishni bilmay yurib, keyin borib hokimlikdan undan bundan borib yordam so'raydi-da, pora taklif qiladi, shuni qilib ber deydi, boshqa deydi. Vot alal oqibat, ya'ni ikkita tomondan chiqadi-yu, qars ikki qo'ldan chiqadi. Biz xolimizmi yo'qmi? Birinchi navbatda shuni huquqiy imkoniyatlarini to'liq ochib berishimiz kerak. Hech qanaqa savol muammo bo'lmasin. Agar nimadir shunga to'sqinlik muammo bo'layapti, bunga odamlarimiz demak biz aybdor bo'lib chiqamiz. Yarim foiz bo'lsa ham shunga imkoniyat qoldirdikmi shunaqa qiynalishga? U demak korrupsiya yo'lini qidirishga majbur bo'ladi. Va bunga birinchi biz aybdormiz deb aytishimiz kerak. Shunda to'g'ri bo'ladi adolatli. Ayin odamlardan ikkinchi tomoni to'g'ri shu paytgacha imkoniyat bo'lgan-ku, aksiyalar bo'ldi boshqa. To'g'ri, o'sha paytdan foydalana olmaganligi u uni o'sha huquqiy madaniyat boshqasi uchun u ham aybdor. Lekin baribir biz birinchi navbatda o'zimizdan qidirishimiz kerak. Shunday nazardan huquqiy tomonlarini to'g'rilab olmagunimizcha korrupsiya bo'laveradi. Ali arxitektor xodimlar ham juda kam ekanda o'zi o'sha odamlar murojaat qilgan ulgurmayapti. Jismonan ulgurmayapti. Loyihachilar respublika bo'yicha 1200 ta ekanda o'rtacha. Ha, u. Endi ba'zi tumanlarda umuman yo'q, lekin har bir tumanda kimdir uyida bir oshxona quradi, nimadir qiladi, bir mahallada har kun qurilish nimadir bo'ladi. Uni qonuniy tartibda qilaman desa, uni amalda iloji yo'q baribir. Va biz majbur qilamiz o'z-o'zidan uni borib, "Ya mana hujjatingda kamchilik bor ekan, oxirida borib hujjat olaman" deganda, tabiiy ravishda majbur qilib qo'yamiz uni pora taklif qilishga. Tushunyapsizmi? Shuni yo'q qilib olishimiz kerak. To'g'ri. Loyihachilarimiz kam. Asosiysi shaharda, qishloqlarda deyarli yo'q. Rasul aka, kim masalan shu butun qonunlarni ko'tarib, chunki korrupsiya bartaraf etilmasa biz hech qachon rivojlangan mamlakatlar qatoriga chiqa olmaymiz. Xalqaro reytinglarda shu 150-chi o'rinlarda deb e'tirof etilyapti. Qaysidir tashkilot, mana Qozog'istonda oldin 27,5 ming tengigacha sovg'a olish mumkin ekan. Hozir qonun chiqibdi, o'ziga, oila a'zolariga xizmat ko'rsatish va sovg'a olish qat'iy taqiqlanib. Chunki porani sovg'a tarzida ham berish mumkin. Berish mumkin-da mana tug'ilgan kuningizga deydi, mana bitta mashinani olib qo'ying deydi, a? Masalan, ular shuni qipti, balkim bizda ham endi taklif qilyapti odamlar. Shu qonunlarni bir markazlashgan mana partiyalarmi kimdir qiladimi yo siz aytganday lazeykalar tirqishlar bo'lsa ketaveradi-da. Ha, asosiy lazeyka nimadaki, boyaga o'sha sovg'ani olishda taqiqlash orqali ham muammo to'liq yechilmaydi. Yo, endi mana misol psixologiyasi zo'rda boshqa yo'llarni qidirib ketib qoladi. Top ketadi. Endi hozir mani nazarimda buni kim olish kerak? Mas'uliyatni bo'yni parlament olish kerak. Qaysi nuqtai nazardan? Hozirgi ko'pgina o'sha korrupsiyaga yo'l ochib berayotgan hujjatlar bu qonunlar emas, to'g'ridan-to'g'ri ishlaydi. Qonunosti hujjatlar, ya'ni qonunlar asosida chiqayotgan idora va tashkilotlar boshqa tomonidan chiqarilib, ro'yxatdan o'tkazilib, adliyadan boshqadan amalga kiritilayotgan hujjatlarda ko'p. Shuni oqibatida bu yerda nima bo'ladi? Bu yerda idoraviy manfaat bo'ladi. Umumiy manfaatdan ko'ra mana shu idora ko'proq mana shu ishni qilsam, ko'proq bizga foyda bo'lsa degan maqsad bo'ladi, xolismi yo'q. Agar bularni to'g'ridan-to'g'ri odamlarning turmushiga ta'sir qiladigan, korrupsiya bilan bog'liq hamma hujjatlarni qaror yo nizom emas, faqat qonun darajasiga olib chiqadigan bo'lsa, faqat u qonunda bo'ladigan bo'lsa, bu yerda idoraviy manfaatlar bo'lmaydi, umum xalq manfaatlari bo'ladi. Xolismi unga imkoniyat bo'lmaydi. Shuning uchun bu ish oson emas. Bunga qarshi turadiganlar ham ko'p bo'ladi. Buni osonlikcha idoralar yo hukumat ham yo boshqa ham ma parlament sandi berib qo'ymaydi. Kuchlar ko'p, lekin baribir iroda ko'rsatib shuni tortib olish kerak sekin-sekin. Boshqa yo'li yo'q. Ana o'shanda ko'rib chiqish kerak. O'shanda to'g'ridan masala. Hozir e'tirozlar qonuniy kadastrda o'tilgan, to'g'rimi? O'shanga shuncha yil, 20 yil, 15 yildan bir kim sababchi o'sha yerda yashab kelyapti, qurib qo'ygan, fundamentni top remontgacha qilib qo'ygan, hokimiyat yo'qmi, nalogi yo'qmi, boshqa yo'qmi, ko'rmagan shu 20 yildan bir, 15 yildan bir noqonuniy deyilayotgan sabab bo'ladi. Shuncha paytdan beri hech kim ko'rmagan, mana hozir endi tekshiruvda chiqib kelyapti deyilayapti.
Bu kimse var? Halk mıyız misal? Halkın şu yönelik koyu belge hakimiyet var bu da. Bazılar şahsıyla var. Özümden özüm bari yerini alıp, satmalı kuramayayım ben ki. Hala kuramayayım. Kimdir şunu? İhracat belge. Gizimli belge, arkitektür kirli. O şey vakit payıttı mı kendi? Hazır yeni ulanı ayıplaş notu var halk misal. Cuma amir kuru yapsın ama kanunu değil. Halkı ayıplaş degen fikirden mutlaka yırakmış. Bir yerde hep korrupsiya kadar gidiyor. Yer satış. Yerde talon taroş kılış. Siz aytganda hiç kim varıp bitti adli adam. Ozda ozda. Bir kvadrat metre alamaydı. Satılıyor şimdi. Savalda nima uchun shunaqa yer sotilyapti? O'zi amalda şunu sotmasdan olishni imkoni varmı yok mu? Yok. Yo amalda qonunlarda hujjatlarda nima deyilgani va amalda nima bo'lyapti? Ya'ni unga shuni qora taklif qilmasdan qonuniy yo'l bilan olish mumkinligini tadbirkorga hammaga teng ravishda ko'rsatib qo'yaylik. Mana men bu yerda turibdi, hech kim sendan talab qilmaydi. Pavonchi akaga borib uchrashishing ham shart emas. Shu masofaviy turib shuni olsang bo'ladi degan imkoniyatni beraylik. Ko'rsin shular shuni, haqiqatan ha shuni olsam bo'lar ekan deb. Hozir ayrim hollarda hayron qolasiz. Shuncha 10 ta tadbirkor bir joyga harakat qilib yuribdi-da, olaman, boshqa qilaman, boshqa qilaman deydi, lekin umuman kutilmagan boshqa joydan bir tadbirkorga shu joy arzon narxda chiqarib berilyapti-da. Arzimi? Mana masalan Toshkent shahrida o'zida bir ikkita joyni ko'rdik. Talab chiqarib beriladi. Shu tegida negizi bor. Endi nimadir bordi endi. Yo, mana aytdim-ku, 1 gektar yer maydonini 1.4 million dollar bu bilasizmi bu? 1 million deb eshitdik bir o'tgan yili. Bu yerda mana bu endi ijtimoiy tarmoqlarda. Hokimiyatda baribir mana shu hokimiyat instituti katta rol o'ynayaptida. Aytmoqchi bo'lganim, sunni defitsitni qiladigan ular o'ylab topadigan. Keyin uni narx belgilab, uni qanaqadir mana shunaqa yo'llar bilan sotadigani mana shu hokimiyat instituti. Rasul aka to'g'ri aytyapti. Agar hokimiyat institutidan shu kuryerstvo deydimi, nima deydi, kuratorstvani agar olib tashlasa, shunaqa qonun osti hujjatlarini yo'q qilib, bitta yedinli bazali qonun asosida ishlanadigan qissa bo'ladi. Hatto hokimiyatdami? Yo'q, endi hokimiyat bazasida hokimiyat shuncha paytdan beri qilib kelayotgan narsa. Hokimiyat institutidan olib tashlash kerakmi? Kuratorstvani. Shunaqa entuziast bolalar bor, buni bir tizimli darajada inson omilini batamom yo'q qilib tashlaydigan darajadagi tizimni o'ylab topishgan. Yo, mana yosh deputatlar, qaranglar, endi bu qilishga endi birinchi Farmon aka juda ham to'g'ri aytdi. Nimaga korrupsiya bo'yicha biz 150-inchi, endi bizdan keyingi mamlakatni sanashmanimcha hojat yo'q. Sizlar ham qiziqsalaring kerak. Sizlar bir Singapurda qanaqa, Janubiy Koreyada qanaqa, qanaqa qonunlar ishlab chiqarilgan u qanday deb sir o'rganasizmi shu parlamentda? Bir haligi mutaxassis endi bular yaratib berish kerak bizaga. Yo, o'rganmaysizmi? O'rganamiz. Men Quddus aka partiya dasturida shunaqa qonunchilik loyihasi taklif sifatida kiritilgan. Qonunchilik hujjatlarini korrupsiyaga qarshi ekspertizadan o'tkazish to'g'risida qonun loyihasi oldiga maqsad qo'ygan partiya. Bunda birdamchi loyihasi tayyor bo'ldi, keyingi jarayonga o'tkazilyapti. Shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, yuqorida spikerlarimiz bildirgan fikrlarga qo'shimcha tarzda bugungi kunda O'zbekistonda 500 ga yaqin qonun bor. Lekin 20 mingga yaqin qonunosti hujjat, normativ huquqiy hujjatlar mavjud. Qonundagi norma normativ huquqiy hujjatga zid bo'lib qolyapti. Aynan o'sha normativ hujjat qonundan ham ustun bo'lib qolyaptimi? Qonunga zid. O'sha aslida qonun ustun va birlamchi bo'lishi kerak. U normativ huquqiy hujjatga yoki qonunosti idoraviy hujjatga murojaat qilishga hojat qolmasligi kerak aslida. To'g'ridan-to'g'ri fuqaro qonunga murojaat qilganda barcha savollarga javob olishi va barchasi yaqqol ko'rinib turishi kerak. Agar uni biz ekspertizadan o'tkazmaydigan bo'lsak, qonunni to'g'ridan-to'g'ri ishlatgan tizimga shakllantirgan tartibga solmaydigan bo'lsak, bu masala haqida gapirish kerak. Masalan, bu xalqaro tajriba shu yuzasida o'rganib chiqildi. Masalan, Malayziyada, Singapurda nafaqat ishlab chiqarilgan qonunlar, balki amaldagi qonun hujjatlari ma'lum muddat o'tgandan keyin o'sha ekspertizadan o'tkazib borilishi tizim yo'lga qo'yilgan. Agar bizda ham xuddi shu tizim yo'lga qo'ymaydigan bo'lsak, hozirdagi bahs-munozaramiz davom etaveradi bu. Yo, Rasul aka, siz deputat. Yechim, sizlar endi bir tashabbus bilan chiqinglar-da, buni o'rganib, to'g'ridan-to'g'ri ishlagan qonun loyihalarini qabul qilishimiz kerak va mavjud mazmunan ham mana eskirgan qonun loyihalarini qayta ko'rib chiqishimiz kerak. Ikkinchi navbatda qabul qilinadigan har qanday hujjat, har qanday qonunni men tushunmadim. Qonun chiqdi. Demak, qonun osti chiqarish endi manfaat bo'ladi-ku. Masalan, yer tursa unga xaridor bor. Mana misollar, eng qimmatbaho narsa bugun yer. To'g'rimi?
bir kambag'alni uyini buzish oson, lekin bu 1 million 400 ming bu endi bu bo'lib kelgan uchun men endi hammamiz yosh bola emasmiz. Demak, qonun osti hujjati chiqarish haqida ham bir qonun bormi? Yo'q, men dedi. Kerak emas endi qonunni olib. Yo'q, qonun qabul qilindi. Qonunlar ostida bular aytayapti-ku, teskari chiqadi qonun osti hujjat deyapsiz. Masalan, bu nima uchun shunaqa bo'lib qolganki, uzoq yillar davomida shunaqa amaliyot shakllanib qolgan. Qonunlar deklarativ bo'ladi, umumiy qoidalarni belgilaydi. Mana masalan, har bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosi yer olishi mumkin deyilgan bitta modda qo'yiladimi? Keyin uni keyingisida ketadi. Yer olish tartibi qonun hujjatlari bilan belgilanadi. Bo'ldi. Endi yerni olish tartibi to'liq boshqa hokimiyat yo hukumatning qarori bilan u 30-35 varoq bo'lib u qabul qilinadi-da. Shuni aytmoqchimizki, o'sha yer olish tartibi ham qonunda bo'lsin to'g'ridan-to'g'ri. Idoraviy manfaat bo'lmasin. Bo'lmagan. Ya'ni buni qilish oson emas. Buning uchun birinchidan parlamentga katta aql markazlari kerak, yordamchi. Chunki parlament bu kuchi bilan buni birdan qila olmaydi. Katta aql markazlari, katta ishchi kuch kerak, unga armiya kerak. Shuning uchun umumiy bizda ko'p e'tiroz bo'ladi. Nega deydi deputatlar kam deydi, o'zingizlar tashabbus qonun olib chiqasizlar-da deydi, hukumat ko'p deydi. Endi bitta deputatda ham tashabbus huquqi bor, hukumatda ham. Hukumat qancha armiyasi bor, deputatni qancha armiyasi bor? Deputat pomoshchiga ham bir o'zi, bu yerda shuncha. Ya'ni imkoniyatlar ham, ya'ni sal kengroq bo'lish kerak aql markazlari. A buning uchun e'tibor ham bo'lish kerak. Buni mohiyatda nima yot, aylanib o'rgilib bizga shunga o'tishga siyosiy iroda bo'lsa, biz shuni qilamiz deb bugundan shuni hamma xohlasa, ertadan xuddi shu tizimga o'tish boshlanadi. Lekin bizda nima? Ko'pchilik, ko'p idora to'g'risini aytganimda ko'p idoralarga bu kerak emas, hali ham xolamayapti. Bu nimaga olib keladi? Ularni ko'p vakolatlarni olib qo'yishga olib keladi. Endi ular bergisi kelmaydi. Ha, endi shuni osonlikcha bergisi kelmaydi. Shuning uchun yo bu to'g'ri kelmaydi deydi. Har xil variantlar qidiradi. Biz buni ko'rib yuribmiz-ku. Lekin bar vaqt soati bilan shunaqa boramiz. Sekin-sekin o'tyapti. Iloji yo'q boshqa. Faqat tezlashtirish kerak. Xalq irodasidan ko'ra kuchli nimaga ega ovozga ega bo'lgan, xohishga ega bo'lgan iroda yo'q. Agentlik tuzildi-ku, u agentlikda ham shu masalani ko'tarsa bo'ladimi? Chunki agentlik hali vakolatlarini to'liq olish kerak. Yo, unga kuch yetmaydi. Bu hozir aytayotgan loyihani tuzib chiqish uchun ancha aql kerak. Hozir jamiyatdan kelib chiqib, ehtiyojidan kelib chiqib, jamiyatga foyda keltiradigan narsani o'ylab chiqish kerak. Bu narsa hozir gapirgan bilan 3-4 ta odam bilan bitadigan ish emas, senat bilan kengash bilan bitmaydi bu. Qudus aka, yana boshqa masalachi, qonunni qabul qilishda ham emasda. Biz qonunlarni qabul qilyapmiz, deyapti, mayli. Amaldagi o'zi qonunlar ham yomon emas. O'zi shular ishlab ketsa hamchi, o'zi zo'r bo'lib ketadi ko'p narsa. Faqat gap unga amal qilishda ishlatishda turibdi-da. Masalan, shu paytgacha meni ko'p e'tirozimga nimalar sabab bo'lyapti? Masalan, fuqaro tomonidan qanaqadir huquqbuzarlik yo jinoyat bo'lsa, albatta jazosini olyapti. Deyarli ko'p holatlarda u qolib ketmaydi. Ochib ko'rdimi, aniqlandimi, dalillari turibdimi, albatta jazolanadi. Masalan, maska taqmaganlik uchun ham ko'ryapti, jazolanyapti. U to'g'ri tushun, lekin mansabdorlar qonunni buzsa nega jazolanmayapti degan savol bor. Mana masalan, Zangiotada ham mana ko'rib turibman, tadbirkorlar joylari ochchasiga buzib tashalgan. Qonunlarga zid ravishda qilingan, ya'ni mulkka tajovuz qilingan aslida bunday qarasangiz. Mana hozir Sarson Sargardon shuncha ish o'rni yo'qotildi. Odamlar oyliksiz yuribdi, u qiynalyapti, joysiz qoldi boshqa, lekin shuni qonunga zid bo'lganligini ko'rib bilib turibdi hammasi. Biz murojaat qilyapmiz, tadbirkor murojaat qilyapti. Unga nisbatan qonun qo'llanmayapti, mas'ullarga nisbatan chora ko'rilmayapti. Ya'ni biz nima qilyapmiz? Qonunlarni qabul qilib qo'yapmiz-da, amalda uni ishlatishga kelganda qo'l boshqaruvga o'tyapmiz. Qo'l orqali topshiriq bo'lishga palonchi ana shuni qil, shunga qara qonuniymi yo'qmi? O'sha paytda topshiriq asosida ishlab ketadi. Unga nisbatan palonchi bunga tegmay turdisa, unga kelganda qonunlar ham ishlamay qoladi. Bu nimaga olib keladi? Amalda qabul qilingan qonunlarga fuqarolarda ishonchsizlik olib keladi. Parlament obro'si bir tiyin bo'lishga olib keladi. Umumiy ketayotgan nimalarga nisbatan ishonchsizlik olib keladi va fuqarolar ham qonunlarni hurmat qilmaslikka o'tadi. Ochiqcha buzishga o'tadi. A bularga mumkin ekan, nega menga mumkin emas degan savol paydo bo'ladi va afsuski shunaqa savollar ham hozir yuribdi atrofimizda. Shuning uchun nima qilishdan qat'iy nazar, birinchi qonunni qabul qildikmi? Uni samarasi korrupsiyaga qarshi kurashda kuchlimi, kuchsizmi, boshqa ishlash kerak. 100% va uni ishlatib berishdi. Birinchi navbatda uni ijrochilar, mas'ullar bor, davlat xizmatchilari. Ular namuna bo'lib turib berish kerak. O'zi xato qildim, mana men xato qildim, men tayyorman jazoga.
Mana jazoimni ber deb turish kerak. Qonun oldida hamma teng bo'lishi kerak. Qonun oldida tenglik yo'q. Yo, demoqchi bo'lgan o'shanda hujjatlarga nisbatan ishonch bo'ladi. Hozir biz ertaga chiroyli qonunni qabul qilib qo'ysak hamda zo'r hammasini yechib tashlaydi. Lekin u ishlamasa-chi? Mana gap qayerda turibdi. Mana qarang-da. Haligi bir Janubiy Afrikadagi oliy o'quv yurtining peshtoqlarida hamma joyda agar bir mamlakatni yo'q qilmoqchi bo'lsang, ta'limga korrupsiyani olib kir. Keyin o'sha mutaxassislar shu millatni bomba tashama deydi. Vrachi bemorni o'ldiradi, quruvchisi qurgan binolar quraydi. Mana ko'prikni qarang, Qumqo'rg'ondagi ko'prik 1 yil 7 oy unga necha million pul ketgan? 600 milliard ishlatilgan ekan-da, endi qayta qurilishiga 9,5 milliard pul ishlatishar ekan. Endi qarang, hozir men rejissyor, mana qarang, bu bir oddiy ko'prik. Bu nima emish, sel kelganimish. A sel kelishini loyihachilar inobatga olish kerak. Endi domla uzr so'ra. Endi ana Xitoydagini osmon yo'lini ko'rsatinglar, mana qarang. Bulutlarning ichiga mashina ketyapti, mana. Ko'rsating. Osmonda yo'l qurgan. Endi buni ustunini qarang, necha metr bu ustun? Bularda vaqti yo'q ekan. Bizga mana shu Rasulbekani gaplarini mana shu misolda aitsa bo'ladi. Bo'ladi mana. Mana ko'ring. Misol uchun. Rahmat. Частный tadbirkor bo'lsa, xususiy tadbirkor osmonda yuribdimi bulutlarning ichida-da? A bu qum chiqolmaydi-da. Agar qanda buni ham buzardi. Bu yergacha baliq chiqolmaydi-da. Xususiy agar xususiy tadbirkor buzib, mana shunaqa kamchilik yo'l qo'ysa, bu hozir qamoqda o'tirgan bo'lardi. Buni qurgan odam. Bitta narsa. Bizda shunaqa tadbirkor, shunaqa bilimdan olim bolalar bor. Shunaqa inisiativ bilan chiqadi. Xalq manfaati uchun chiqadi. Sizga borib mana vazirga bor, kengashga bor, senatga borsa, sizning loyihangiz oqlamaydi. Nima kelsangiz, vigidi yo'q ularga. Lekin o'sha 100 ming dollarga men inisiativ bilan chiqsam, zo'r loyihani qilmaydi-da, 500 ming dollarga boshqalar qilishadi. Sifatsiz narsa. Bu ham korrupsiya. Chunki buni men nima demoqchiman? Baribir shu bosh masala korrupsiyada. Korrupsiya yo'q bo'lmaguncha mamlakat taraqqiy etmaydi. Bo'ldi, rahmat. Buni efirdan olib, Farmon aka qo'l ko'taryaptilar. Yo, men o'zim Rasul aka qani dedim, Xitoyda ko'priklarning sifati qanday desam, mana reklama ekan, marhamat, uzr. Xitoyda uchastka ko'rmaydi, aka. Xo'sh, Farmon aka qo'l ko'taryaptilar ekan, Farmon aka, marhamat. Farmon aka, marhamat. Xuddus aka. Endi korrupsiya borasida juda ham yaxshi suhbat bo'lyapti, men juda xursand bo'lyapman. Men suhbatni bir narsa bilan davom ettirmoqchi edim-da. Mana shu davlat davlat dasturi belgilangan 2019-2020 yillarga-da korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha. Mana shuni ijrosini so'rash kerak egalaridan, Xuddus aka. Qani hamma tashkilotni yozgan idoralar, komissiya, Adliya vazirligi, prokuraturaga ham biz jurnalistlarga ham vazifa qo'yilgan bu yerda hammasida. Men bu yaqinda na gazetada, na televideniyada, na ijtimoiy tarmoqlarda mana bu dasturni bajarilish bo'yicha axborotlarni ko'rmayapman. Agar menga qolsa, mana shu narsalarni televideniyada bitta-bitta olib chiqib ko'rsatish kerak. Suv xo'jaligi vaziri suv xo'jaligi vaziri chiqsin marhamat. Javob bersin. Qani kanallarda bo'yidagi o'g'irliklar, bu korrupsiyalar qachon tugaydi? To'g'ri. Buni hisobi ham yo'q. Milliard-milliard pullar olishimiz mumkin ulardan-da. Na fermerga qaraydi, na suv xo'jaligiga qaraydi, na birov bilan shartnoma qilgan. Uni bir-biriga sotib yuribdi haligacha-da. Mana o'rmon xo'jaligi bo'yicha tartibga olinib, hozir kiritilyapti endi. Bu qachongacha, masalan, bunday olganda biz uni muhokama qilishdan ko'ra aynan mana dastur ham tuzilgan. Lekin bir kunda bo'ladigan narsa emas bu. To'g'ri aytdi. Ishtirokchilarimizdan bittasi-da odamlarni ongini tayyorlab borish kerak. Mana qarang, oliy nimaga oliy ta'lim vaziriga topshirilgan ekan. Ta'lim muassasalarining o'quv dasturlariga korrupsiyaga qarshi kurashish maxsus kurslarini kiritish. Men jamoatchilik nazorati degan sambuda ishlab chiqilgan bir nimani muallif jo'natdi. Uni xolasan kirit, xolamasan kiritma deb javob beribdi. Marhamat, uni olib o'kirtiga bog'liq debdi. Davlat dasturida turibdi-ku bu narsa axir. Bilasiz, men o'zim ham jo'natsam haligacha javob olganim yo'q. So'rovimga fikrlar bildiring deganda, har bir vazirni, har bir davlat idorasi rahbarini modellab chiqish kerakdagi, ana undan keyin so'raylik deputatlar, qari xalqqa ayting, korrupsiyaga qarshi nima ish qilyapsiz? To'g'ri. Marhamat deb. Ana unda men o'ylaymanki,
odamlar ham bizni tushuna boshlaydi. Rahbarlar ham tushuna boshlaydi. Va o'zimiz ham qilayotgan ishimizdan qoniqish hosil qilamiz. Men shunday taklif kiritaman. Katta rahmat. Anvarjon, agar ilojingiz bog'lanish bo'lsa, mana Kanadada istiqomat qilyapti. Endi bu Kanada ham biz uchun ibratli mamlakat. Birini ko'rib fikr qildi dedi Anvarjon. Bu Kanadada mana yashash sharoitingizda, ishlagan paytlarda biror martami mana shunaqa pora talab qilish, korrupsiya holatlarga duch kelganmisiz? Avvalambor assalomu alaykum O'zbekiston xalqi, assalomu alaykum studiyadagilar. Taklifingiz uchun katta rahmat. O'zbekistonda bo'layotgan islohotlardan va mana bevosita hozirgi bo'layotgan korrupsiya haqidagi suhbatimizdan juda ham xursand bo'lib o'tiribman. Tashqaridan qaraganda bu juda ham katta oldinga rivojlanishga qaratilgan qadam O'zbekiston tomonidan. Savolingizga kelsak, yo'q, mana bizi 15 yil, qariyb 15 yil Amerikada va oxirgi 5 yil Kanadada istiqomat qilamiz. Biror marta bizdan kimdir pora yoki tanish bilish talab qilgan holatini ko'rmaganmiz. Ovoz mikrofon uzilib qoldimi? Aha, demak bunaqa holatlar Kanadada mutlaqo yo'q demoqchimisiz? Bir idoralarga borganda hujjatlar topshirish, mana bir kadastr qilish deymiz, yer olish borasida. Marhamat. Mutlaqo 100% hech qayerda yo'q. Bu umuman olib qaraganda bu yerda qonunga zid ish hisoblanadi va bu uchun juda ham qat'iy o'sha qamoq jazolari belgilangan. Biror joyda biror odam yer olish uchun, ishga o'tish uchun yo o'qishga kirish uchun shunaqa bir tushunchalar bormi masalan ularni ongida, tafakkurida? Faqat xolis javob bering, to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. O'zingiz ham ko'rib o'tiribsiz. Xolis o'z tajribamizdan kelib chiqib aytamiz, nima ishga qo'l urgan bo'lsak, qaysi tashkilotga biror bir ishimiz tushib borgan bo'lsak, hech qachon bizdan hech kim tanish bilish yoki pora talab qilmagan. Ha? Zerikarli ekan. Ha, Rasuljon juda Anvarjon juda ham bularga qiyin ekan-ku deyapti. Rasuljon sal bir nima hazil qilyapti. Hayot qizig'i yo'q ekan deyapti. Yo, endi qarang, biz ham maqsad shunga erishishimiz kerak-da. Xo'p, katta rahmat, hali siz bilan yana bog'lanamiz. Endi bilasizmi, mana korrupsiyaning eng katta kushandasi bu ochiqlik, oshkoralik. Mana Rasuljon chiqadi, siz chiqyapsiz. Nimaki yo'qotishlar bo'lgan bo'lsa, men ishonchim komil oshkoralik bo'lmagani uchun o'qishlar rasvo bo'lib ketdi. Bunkerlar bosib ketdi. 45 ming dollargacha narxlar belgilandi va millatning kelajagiga bolta urildi. Faqat mana bu yangi davrda o'qishlar mana kamera qilsa ham bo'lar ekan, body kamera qilsa ham bo'lar ekan. Bo'lar ekan-ku mana. Faqat pul talab qilishda emas, aytganda shu GAI davlat avtomobil nazorati sohasida korrupsiyaga qarshi qanaqa kurash olib borilmoqda? Juda ham to'g'ri aytdingiz. Bu ham hammasi bitta temada o'zi bizaniki bugun. Nafaqat hozir respublikamizda o'sha davlat yo'l harakati xavfsizligi tizimi, barcha tizimda o'sha korrupsiyani oldini olish bo'yicha o'sha prezidentimiz tomonidan bir nechta qarorlar, farmonlar qabul qilinyapti. Aynan masalan davlat yo'l harakati xavfsizligi o'sha tizimida umuman tizimda yo'l harakati xavfsizligi tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha prezidentimizning qarori chiqqan, buni ko'pchilik biladi, o'sha 2017-yilda. Bundan keyin ushbu qarorga asosan bir nechta o'nlab vazirlar mahkamasining qarorlari qabul qilindi. Ya'ni o'sha yo'l harakati xavfsizligi tizimida umuman korrupsion tizimni yo'q qilishga, boyagi elektron tizimga o'tish bo'yicha bir nechta qarorlar qabul qilingan va hozirgi kunda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatida o'sha ko'chalarda yo'l patrul xizmati inspektorlari, ro'yxatlash imtihon olish bo'limlaridagi xodimlar, transport vositalarini o'sha majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish xodimlari barchasi o'sha body kamera bilan ta'minlandi. Nima uchun? O'sha body kamerani u inspektor taqdimi ertalab o'sha xizmat boshlashdan oldin borib turib olib taqadimi, uni hech kim o'chira olmaydi. O'sha xizmati to tugagancha o'sha yerdagi fuqaro bilan bo'ladigan muloqoti to'g'ridan to'g'ri yozib boriladi o'sha body kamerasiga. Bu ham o'sha shaffoflikni ta'minlash maqsadida, o'sha korrupsiyani oldini olish maqsadida shu joriy qilindi, shu texnika, texnologiyalar. Bundan tashqari ko'chada turgan har bitta davlat avtomobil nazorati xodimi
albatta body kamera bilan ta'minlangan bo'lish kerak. Body kamera ta'minlangan bo'lish kerak. Bu bo'yicha mana Vazirlar Mahkamasining qarori chiqqan, o'sha yo'l harakati ishtirokchilari bilan o'zaro munosabatlari to'g'risida va maxsus moslamalardan foydalanish tartibini to'g'risida Vazirlar Mahkamasining qarori chiqqan, o'shanda ham belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari mana hozir mana ko'pchiligimiz bor, mana yaqinda o'sha respublikamizdagi barcha yo'l patrul xizmati inspektorlarini o'sha elektron tarzda o'sha ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirish bo'yicha planshetlar ham berildi. Oldin qog'oz protokollardan bayonnomalardan foydalanilardi. Bu ham o'sha tizimni korrupsiyadan olib chiqish uchun o'sha qilinadigan ish. Sababi o'sha yerda qoidabuzarlik sodir etdimi, o'sha 3 minut 5 daqiqaning ichida unga o'sha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi elektron tarzda. Bu ham o'sha korrupsiyani oldini olishga xizmat qiladi. Yana korrupsiyani oldini olish, endi mana Farmon aka aytdi-ku, har bir vazirlik vakillarini chaqiramiz endi, chunki bu umumxalq harakatiga aylanadi. Yana qaysi sohalarda o'sha korrupsiyaga zarba berildi? Endi korrupsiya hamma sohada bor. Hamma. Endi hajga ketganga pul bilan ketgandan keyin qolganini qo'yavering endi. Bundan tashqari mana shuncha texnikalar jalb qilingan bo'lsa ham, body kameralarni kuzatish, nazorat qilish ishlarida xodimlar tomonidan har xil holatlar aniqlanmoqda. Shunga bois hukumat topshiriqlari bilan hozirgi kunda barcha tizimdagi xodimlar attestatsiyadan o'tkazilmoqda hozir. Birinchi bosqichda mana Toshkent shahar hozir attestatsiyadan o'tkazilyapti davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari. Bu bosqich ketma-ketlikda boshqa viloyatlardan o'tkaziladi. Hammasi mana shu xodimlarni tizimga o'rgatish. Yana haydovchilar guvohnomasini ham esingizda juda qizg'in muhokama qiluvdik studiyamizda. Esingizda bo'lsa kerak, Adliya vazirligi sizlar ishtirok etgansizlar. Qarang, baribir oshkoralik qudratildi, keyin oxiri Adliya vazirligi o'tkazildi. Mana endi hozir odamlar borib, ishonmaysiz, 15 minutda olib ketyapti. Bir navbat bo'lib qoldi, keyin cho'zildi. Hozir mani o'zim do'stlarim telefon qilishdi, so'radim. 15 ta tushi kimga pul berishdi bilmayman dedi. Men aytdim, endi qo'y dedim. O'rganib qolganda miyaga singan. Yaxshi gaplar gapirsadi, har doim mazza qilib eshitib ketaman, to'g'risida. Harakatingiz bor, yo'q deyish noto'g'ri bo'ladi, lekin bizi uzr amaliyotda ichida yuradigan odamlarmizda o'sha bor narsani bor qilib gapirishga majburmiz. Kamerani o'chirib, kerakli joyini o'chirib tashlasa bo'lar ekan. Shunaqa gap bor misol uchun. Yo, u gap noto'g'ri. Mayli, uni u bahsga bu bahsga talab qilinadigan mavzu ekan. Uni ham misol uchun kamerasi bor odamlar bilan ham kelishib ishini hal qilib ketayotgan holatni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Agarda mana bu holatlar aniqlangan taqdirda, agar mana misol siz aytayapsiz, bu kamerani o'chirish imkoniyati yo'q. Birinchidan, ikkinchidan. Mayli, agarda mayli savolingizga javob beraman. Men to'xtamadan savolingizga javob berib ketaman. Talab qilinadigan deyapman. Agarda hozir javob berasizmi? Chunki savol berasiz, javob berib ketasiz, iltimos. Hozir savol bermayapman. Men faktingizni konstatatsiya qilyapman. Mana shu sizning gapingizga. Yo'q, endi siz gap bilan isbotlay olmaysiz hozir. Men ham o'zimnikida turaveraman. Bu aynan amaliyotda ichida yurgan odamning fikri deyapman-da. Shu narsani haqiqatmi haqiqat emasmi deb so'radim. Endi bilmayman. Mayli, uni odamlarni ikkala tomonini ham insofiga. Men o'zim yaqinda mana shu mashinalarni perafamliniyasi bo'ldi. Boshqatdan qayta ro'yxatga olish bolli bir talay hujjat tayyorlab ketishayotgan ekan. To'xtanglar dedim, men o'zim bir bor ko'ray dedim. Menga o'zimga qiziq bo'ldi. Siz ham shunaqa narsalarni qidirib yurasiz. Tasdiqchini qarori, keyin ustafi, guvohnomasi, direktorni prikazi, hisobchini prikazi, nimani hisobiga olinyapti, dividend hisobiga bo'yotuvdi, balans so'ralyapti. Ariza so'ralyapti. Yangi tahrir, eski tahrir sotib oluvchi bilan sotib oladigan o'zi bitta odam, tasdiqchi bitta, lekin ikkalovining yangi eski tahririni kartochkasi. Xullas 7 tani 8 ta narsani talab qildi. O'sha polojeniyada bor ekan. Nahotki shuni elektronni qilmadinglarmi, hali ham o'tmadikmi desam, yo'q dedi. Bo'lmasam arizalarni qidirishni boshladim. Telefonga kirdim-da arizalarni obrazetsini tortib olmoqchi edim. Ular ham yo'q, ishonasizmi? Faqat o'sha hovlisini burchagida, GAI boshqarmasining burchagida stol usluq bor ekan, borib majburan pulga qildirtirasiz. To'g'risini o'zingiz ularni saytidan olib, danniylaringizni kiritib tayyor bo'lib bora olmaysiz.
обязательно уши стол услугка мурожат қилишингиз керак. Хўп, энди бу бюрократия, майли, изоҳ берсинлар энди. Тўғрими? Сиз айтаётган ҳужжатлар Вазирлар Маҳкамасининг 683 сонли қарори билан белгиланган ҳужжатлар. Ҳар бир ҳужжатдагида, мисол учун, тасдиқ 2 та бўлиши мумкин, 3 та бўлиши мумкин. Бу айтилган талаблар ҳаммаси эртага келишмовчиликни олдини олиш мақсадида қилинган ҳужжатлар. Эртага ikkinchi тасдиқ мен норози эдим деиши мумкин. Mashinani berilishiga ikkinchi dividend hisobida misol uchun ikkita tasdiqchi bo'ladigan bo'lsa, bir-biriga mashinani berayotganda bitta qanday aniqlaysizlar? Qaysi hujjat bo'yicha? Ha, o'sha buyruq siz aytgan hujjatlarning hammasi bu yo'q. Qarordan buyruq qildi. Qarorga qo'l qo'yadiganlar, pichat uradiganlar ular javobgar shaxslar hisoblanadi. Demak, o'sha tasdiqchilarning kelishuvidan kelib chiqqan holatda qaror tuziladi. Qaror emas, yig'ilish bayonnomasi tuziladi. Yo'q, bayonnomasi emas. Yagona tasdiqchi bo'lsa qaror, yig'ilish bo'lsa bayonnoma. Farqi yo'q, firmaning buyrug'i tuziladi. O'sha bayonnoma asos bo'lsa, qolganlarini talab qilishi o'zi mantiqan noto'g'ri. Shuni aytmoqchiman. Endi to'g'ri, siz aytayotganda bir paytlar endi qabul qilinganda. Yo'q, bir paytlar 18-yilda qabul qilingan. O'zini o'zgartirish kerak. Yo'q, 18-yilda qabul qilingan qaror. Endi qarorlar ham o'zlaringiz bilasiz. Domla temadan chiqib ketdi. Muammolardan buni bu byurokrat hech kim pora talab qilmasa bo'ldi-da. Ha, bu 7 ta qog'oz bo'lsa bo'ldi. Sistemada bor bu narsa. Hamma sistemada. O'sha yerda byurokratiyaning hisobiga o'chir paydo bo'lgan, o'chirtni hisobiga hamma kelishib o'zini ishini qilib yotibdi. Pora nimaga yo'q o'tdi? Pora bor. Endi asosiy mavzu. Asoslash kerak uni. Har doim pora bor deysiz. Oldingi mavzularimizdan pora bor, pora bor. Qora bo'ladigan bo'lsa asoslangan. 27 yil taomasdan yashadik. Siz asoslangan, asoslangan, asoslangan faktlaringiz bu narsa. Bu yerda hozir qoralashmas maqsad. Borini ta'olib, shuni oldini olish. Shunaqa demaydi, asoslantirish kerak-da birinchi bitta narsani yetish uchun asoslantirish kerak. Asoslangan faktlaringiz bo'lsa tegishli organlar bor tekshiradigan. Ularga murojaat qiling, ular tekshirsin. Asoslantirib bersinlar, ana keyin javobini asoslashtirishligini tortadi kim bo'lsa. Asoslimiz, agar kerak bo'lsa. Korrupsiya u kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha korrupsiyaga yo'l qo'ydimi, o'sha siz aytadigan, siz aytadigan narsa o'sha poraga yo'l qo'yildimi, unga o'sha jinoyat javobgarlik belgilangan. Endi u kim bo'lishidan qat'iy nazar. Xo'p. Fakt bersin, fuqarolik o'sha nima, fuqarolik pozitsiyasi qat'iy qaror qildi. Qurib buzilgan ko'prikni javobgar odamini topolmayapmiz. Siz o'tkizsizlarmi, boshqarmanglar deb bo'yotgan ishni. Nimaga? Mana bizda aytyapsiz, pora bor deyapsiz. Borishingiz bilan eshikni yopib qo'yadi. Hech qachon eshikni yopib qo'yilgan joy yo'q. Karantin deb kirgizmaydi. Tashqarida hamma bir to'da bo'lib turibdi. Koronavirus infeksiya yuqmasligi uchun o'chirib bilan qabul qilinadi. Navbatma-navbat. Oraliq masofa. Nazariy juda ham idealni, lekin amaliyotda teskari. Amaliyotda ham yo'q. Amaliyotda ham hozir mayli. Bizda mana amaliyotda yurgan odamlar hamma joyda shaffoflik bo'lyapti. Body kamera berdi. Agar fikringizni qabul qilib o'zgarmaydigan bo'lsa, demak hech narsa o'zgarmas ekan. Shunaqa bo'lgandiz. Mana shunga sport qilishimiz mumkin, bilasizmi, ancha. Lekin bizda korrupsiya, O'zbekistonda korrupsiya yo'q qilish uchun biz birinchidan bizdan fuqarolarimizni huquqiy madaniyat va ongini ko'tarishimiz kerak. Biz fuqarolarimizga bepul yuridik maslahatlar berishimiz kerak. Mana har bitta fuqaro misol uchun advokatga bora olmaydi. Mana advokatga borsa shuncha pul to'lashim kerak. Yoki nimadir biz bepul yuridik maslahat xonalarini yoki misol uchun vot yaqinda siz prezident o'ylaysizki har bitta odamni korrupsion harakatni amalga oshirishga uni qo'lida shunaqa vakolat imkoniyat bormi? Yo'q, bilasizmi? Endi bu gap bizga bitta javob beraman. Hozir bitta sizga savolingizga javob. Yurist yuristga pora talab qiladi. Mana huquqiy ong. Qani bu? Mantiq. Birinchidan inson o'zini qalbida Alloh bo'lib qo'rqqan holatda kelajagini o'ylasa, huquqni bilmaydigan odam qanaqa yuradi? Huquqni bilasiz, kamayadi. Birinchi uchir, tel kamayadi. Xalqini o'yla, vatanini o'ylasa, shunasi kamayadi. Aziz aka bilan so'ramoqchi edim. Biz mana shunaqa ochiq muloqotlar uyushtiraversak, ongi endi men xalqni huquqiy ongi past deyishdan tiyilaman. Chunki xalqimizga qonun ustuvorligi ta'minlab berilsa bo'ldi. Xalqimiz u savol bor. Aytdingizki, yer olaman desa borib yer olsin. Marhamat. Hozir mana masalan, endi mana ichki ishlar o'sha yo'l harakat xavfsizligi yo'nalishiga o'tayapmiz. Ba'zi maishiy korrupsiya deyiladi, shu yerda ozgina ayrim hollarda bo'lib turadigan ishlar haqida mana gap ketyapti. Men bilmoqchiman, o'rtacha shu yo'lda shu yo'l harakati xavfsizligi inspektorini o'rtacha oyligi qancha agar sir bo'lmasa? O'rtacha oyligi adashmasam shu 2 milliondan oshsa kerak. Endi uni oylik bir oyda uni ehtiyojlari qancha oilasi bo'lsa o'rtacha? Endi 5-6 million. Masalan 2.5 millionga 5 ta anaqa bilan yashab bo'lmaydi deb o'tgan yil aytildi-da bu gap. Men nima uchun aytayapmanki,
Yani korrupsiyaga qarshi kurashish qog'ozda boshqada harakat gap bilan aytganimiz bilan lekin imkoniyat sharoita mantiqan to'g'ri kelish kerak-da bir-biriga. Hozir 2 million yo 2.5 million oylik bilan Toshkent shahrim yo boshqadan 2-3 ta bola chaqasi bo'ladigan bo'lsa, xodimni men shu hamma narsaga yetyapti bemol deb Bundan tashqari har oyda rag'batlantirishlarimiz bor. O'sha inspektorni agar o'sha halol mehnat qilib turib ishlab yozgan o'sha ma'muriy protokoli bo'yicha rag'batlantirishlar bor bizlarda. Muntazam ravishda rag'batlantirib boramiz ularni. Yo, tushundim. U ko'proq protokol yozishga berilib ketadi. Nafaqat protokol, u agar o'zini o'sha xatti harakati uni ustidan baliq sistema bo'ldi, uni nima harakati misol uchun mana yo'l transport hodisasini oldini olish o'ziga belgilangan hududda o'sha hududdagi aniqlangan qoidabuzarliklar yo'l transport hodisalarini sodir bo'lishiga bir nima to'sqinlik qiladigan narsalarni aniqlash o'sha hamma narsasi ball yig'ib boradi inspektor oyligiga mana 50%gacha qo'shib boriladi oyligiga shuning ballini ichida qancha protokol yozgani hisoblanadimi yo'qmi? Yo'q, protokol o'sha joyda mana ularga hudud berildi. Ma'muriy bayonnoma qancha tuzganiga qarab, u ham ma'lum foizda bor u ham. Ro'yxatni olib tashlash kerakda masalan. Ma'lum foizda bor u ham. Sabab u nimaga olib keladi? U o'z-o'zidan xolasangiz, xolamasangiz ham bosh maqsad yo'l harakati ishtirokchisini tarbiyalash profilaktika-ku. Bu ko'proq qoida buzarlik anaqasi boshqadiganda bir hudud belgilab berildi. Xodimga bir hudud belgilab berildi. Bizda baliq tizim ishlab qo'yilgan, xodimga hudud belgilab, agar o'sha hududida, masalan, yo'l transport hodisasi sodir bo'lmasa, o'sha yerda harakat xavfsizligi ta'minlanib borsa, o'sha oy har oyma-oy ularni oyligiga, boyaga aytilgan oyligiga 50%gacha qo'shib berishga berilgan. 3 milliongacha olar ekan, shunday bo'ladi. Qo'shib beriladi. Oyligi 1 million. Bu o'sha har oyda berilayotgan rag'batlantirishdan tashqari qo'shib berilayotgan oyliklari bor. Vaqt rejimiga rioya qilish qanaqa sizlarda? 8 soatlikmi? 8 soatlik endi har xil joyda hamma joyda. 8 soatlik emas, kafolat beraman deb aytasiz. Kafolat to'liq haqida to'xtalib o'tmaydi. Yo, mana shu gap oxiriga yetkazib. Shuni yetkazib olaylikda, sababi ko'p narsani biz amaliyotda ham ko'p ko'ramiz, eshitamizki, yetarli darajada sharoit bo'lmasa, ijtimoiy ta'minot bo'lmasa, e'tibor bo'lmasa ham shu korrupsiyaga yo'l qo'yishga majbur bo'lib qoladi-da. Buni tushunish kerak-da. Ya'ni shunga hech qanaqa anaqa qoldirish kerak emas. Shuning uchun yoki imtiyozlar qilib berish kerak. Qanaqa? O'z amalda mana haligacha ko'p men savol beraman. Ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunda yozib qo'yilgan ish vaqti, haftalik ish vaqti. Lekin shunga rioya etish masalasi doim savol bo'ladi. O'zi joylarda shu rioya qilinyaptimi yo'qmi? Men masalan ishonmayman rioya qilinayotganiga. Yer ba'zilar sutkalab uyga bormaydi deb eshitamanda, uni oilasi bilan. Ya'niki, yo'q, biz masalan shuni aytish kerakda, biz talab qilaylik shuni. Qonun qabul qilindimi? Parlament nazorat tartibida biz talab qilaylik uni. Yuqori tashkilotlardan nima qilaylik? Ya'niki, buni hozir mana korrupsiyani yo'q qilish haqida gaplashyapmizmi ochiq? Davayte ochiq gaplashaylik bo'lmasa, buni kimdan yashiramiz? Vot sharoit qanaqa o'zi masalan? Ijtimoiy ta'minot qanaqa? Mehnat muhofazasi qanaqa? Yana boshqa nimalari, imkoniyatlari qanaqa o'zi? Ya'niki uni korrupsiyaga boshlamaydigan hamma barierlar, hamma imkoniyatlar o'zi hal qilib qo'yilib yo'l qolmaganmi yo qanaqadir yo'l qolganmi? Masalan, bu oylikda bo'ladigan bo'lsa, unda korrupsiyaga intilish bo'lishi mumkin. Yetishmovchilikdan. Yetishmovchilikdan. Endi masalan, shuni ham omillar bo'lishi mumkinligini biz aytib o'tishimiz kerak-da. Masalan, uni yechimi qanday bo'ladi? Aytinglar, balki taklif bordir. Balki bizaga aytarsizlar, byudjetni qabul qilishda yaxshilab ko'rib beringlar. Mana yil oxirida byudjet qabul qilamiz. Berish kerak-da shuni. Haliga Amerikada hozir Anvarjonlardan ham so'raymiz, boya ham gaplashdik. Politsiyachi pora olmasa ekan, nimaga pora olsa birinchidan ishdan ketar ekan. Oylik katta. Oylik juda yetarli, keyin pensiya ham olmasa ekan, umuman qora ro'yxatga tushgandan keyin u ko'chada qolib ketar ekan. Shuning uchun ular juda ham kasbini qattiq qadrlar ekanda. Bizda ham ishdan bo'shatib yuborsa fuqaro. Shu yerda bir fikr bildirmoqchi edim. Marhamat. Yuqorida aytib o'tdingiz, xalqaro tajribani o'rgandinglarmi deb. Mana Germaniya tajribasi o'rganilganda shu narsa bo'ldiki, nafaqat hozir yuqorida xadi haqida gapirdik. O'rtog'ining hisobidan tushlik ham 30 evrodan ortadigan bo'lsa, u deklaratsiya to'ldirish kerak ekan. Har qanday mansabdor shaxs, sudya bo'ladimi, vazir bo'ladimi yoki vazir o'rinbosarimi yoki o'sha hududning rahbari bo'ladimi?
Mana darajada. Lekin yana bitta tomoni bor ularda. Ularda boyiga yuqorida o'zidan ta'kidlab o'tib ketdingiz. Axborotlarning ochiq va oshkoraligi tamoyilligi birinchi o'rinda turadi. O'sha har qanday fuqaro hudud rahbari bo'ladimi, hokimmi yoki vazirmi, vazir o'rinbosarimi, sudyami, prokurormi, uning aynan mana shu qaysidir oyda qancha maosh olganligida to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotga ega bo'ladi bazaga kirib. Uni aslida oylik maoshi qancha? Boyiga yuqorida hozir bitta profilakt inspektor yoki dan xodimining oylik haqida muhokama boshlandi-ku. Unaqa savol tug'ilmaydi. Har qanday qiziqqan inson bazaga kiradi, uning daromadi qancha, qanchaga oylik oladi, masalan ko'rib chiqiladi. Bizda boyiga yuqorida aytganimizdek korrupsiyani oldini olish uchun 3 omil bor. Birinchisi, bu o'sha ularning mehnatiga yarasha munosib ish haqini ta'minlaydigan bo'lsak, ikkinchisi, maktablarimizda yoshligidan uzluksiz ta'lim va tarbiya tizimini yo'lga qo'yadigan bo'lsak, uchinchisi o'sha axborotlarning ochiq oshkoraligini ta'minlaydigan bo'lsak, qonunchilik ham bor bu yerda, o'z navbatida to'g'ri, rasul akatli qonunlarimiz bor, lekin uni ijro mexanizmini tizimini yo'lga qo'yadigan bo'lsak, menimcha bu ancha masala o'zining yechimini topadi deb o'ylayman. Katta rahmat. Endi asosiy savol qolib ketdi. 1183 ta o'lim bu xuddi bir urushdagidek gapda. Men o'zim Afg'onistonda xizmat qilganman, 10 yildan keyin e'lon qilishuvdi. Jami 14 ming soldat halok bo'ldi deb. Bu bizda ham shunga o'xshab qolyapti-da. Asosiy sababi nima? Endi bu tahlil bo'lsa kerak. Quddus aka, endi hamma joyda bizda baribir statistik ma'lumotlar bo'lgandan keyin tahlil qilib boriladi. Mana joriy yilda o'tgan 9 oy mobaynida respublikamiz bo'yicha 4294 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Buning oqibatida hozir yuqorida aytib o'tdik, 1183 ta odam bevaqt hayotdan ko'z yumgan bo'lsa, 3111 ta odam turli darajadagi tan jarohatlari olgan. Bu o'sha yo'l transport hodisalarini kamaytirish bo'yicha yo'l transport hodisalarini kamaytirish bo'yicha davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan bir qator ishlar, o'sha ishlab chiqarilgan qarorlar bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Yo'l transport hodisasini kelib chiqishini asosiy sababi nima? Asosiy sababi o'sha haydovchilarimiz tomonidan yo'l harakati qoidalariga amal qilmasliklari yoki uni bilmasliklari oqibatida sodir bo'ladi. Misol uchun to'g'ri, hamma ham ertalab uydan ostona qatlab ko'chaga chiqqandan keyin u biron bir yo'l transport hodisasi sodir etaman deb chiqmaydi. Ko'chaga chiqdimi u hamma, misol piyoda, haydovchi, yo'lovchi, o'zi uchta toifaga bo'linadi fuqarolarimiz. U ko'chaga chiqqan misol uchun piyoda o'sha o'zi uchun belgilangan joydan harakatlansa, haydovchi o'sha belgilangan tezlikka amal qilsa yoki o'sha transport vositasini mast holda boshqarmasa, shunda yo'l transport hodisalari sodir bo'lmaydi yoki o'sha belgilangan tezlik talablariga amal qilsa. Mana kuni kecha men o'zim guvohi bo'ldim, Jizzax viloyatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti. Mana o'shani ko'rsating. Nexia rusumli transport vositasi. Shavkatjon. Nexia rusumli transport vositasi katta tezlikda harakatlanyapti. Xavfli burilish yo'l belgisi turibdi, lekin o'sha yo'l belgiga amal qilmasa harakatlanib boshqaruvni yo'qotyapti-da mana. Ekranimizda ko'rinib turibdi. Rul boshqaruvini yo'qotib kelib turib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib, qarama-qarshi yo'nalishdan keladigan transport vositasi bilan urilishi oqibatida 2 ta odam halok bo'lyapti, 3 ta odam jarohat olyapti. O'sha mana ko'rib turgan oq Nexia rusum transport vositasini o'sha spidometri deymiz. Spidometri 120 da qotib qolyapti. Bunisiniki 100 da qotib qolyapti. O'zi baholanki u yerda necha kilometr? 70 mi? 70 km tezlik belgilangan. O'sha xavfli burilish yo'l belgilari o'rnatilgan. Mana yo'l transport hodisasi qayerdan kelib chiqyapti? Xo'p, endi bitta men ma'lumot o'qib qoldim, juda achindim. Mas odam mana BMW urib Lacetti'ni kelib urgan Toshkent shahrida xabar ichida 2 ta odam o'ldi, egasi qochib ketgan. Ertalab keyin ushlab tekshirib ko'rishsa, ichida mast. Juda ko'p holatlarda odam mast bo'lib haydaganda odamga qat'iy chora o'ylab chiqish kerak. Mast. Yo, mana mast odamga qat'iy chora. Yo, bular keyin o'shani afsus bilan yozyapti. Bu haligi ijtimoiy xavfi bo'lmagan, o'zi 10 yilgacha qamar ekanda, u keyin chiqib ketar ekan bilan shunaqami? Yo, mana mast haydovchilarga nisbatan mana 9 oyda berdi ham 20278 ta mast haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan aniqlanib, ularga nisbatan 20278 ta 9 oyda. Bu yo'l patrul xizmati inspektorlari aniqlagani, aniqlamagani qancha? Mahallalarda ichida yoki ichki ko'chalarda o'sha yo'l patrul xizmati inspektorlari bormaydigan joylarda mast bo'lib yurganlari qancha? Xo'p, shular bularga nisbatan, o'sha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgandan keyin sud idoralari tomonidan 1 yil, 1 yarim yildan 3 yilgacha haydovchilik huquqidan mahrum qilinadi va
bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobari miqdorida hozir 5 milliondan oshiq jarima jazosi belgilab qo'yilgan ularga. Lekin shuncha jarima jazosi 5 milliondan ortiq jarima jazosi borligi, 1,5 yildan 3 yilgacha haydovchilik huquqidan mahrum qilinishini bilib turib ham shuncha odam mast holda transport vositasiga o'tiryapti-ku. Ular qanaqa kategoriya, qaysi qatlamga ko'proq mansub? Chunki, a? Boylarga nisbatan. O'ziga ishonsa kerak-da araqchiga. Shuncha pulni qanaqa topadi o'zingiz? Bu jarimalar masalasida İçki İşler Vazirligi tomonidan ya'ni shu davlat avtomobil nazorati tashkiloti tomonidan aytilayotgan, qilinayotgan ishlarni e'tirof etishimiz kerak albatta. Lekin hozir shu xodimlarni balli sistemada baholashdi, aytib o'tdilar. Ya'ni eng asosiy e'tibor shu qoida buzarliklarni oldini olish bo'yicha dan xodimi nima ish ko'rsatyapti. Mana bitta misol. Toshkent shahri. Hozir mavzu boshqa. Alohida tahlil qilamiz. Hozir odam o'layapti mana. O'qidim 6 yashar qizchani Qosonsoy Namangan shossesida urib ketyapti. Asosan qo'rqmasdan ichib mana aroq ichayotgan odam rulga o'tirishini biladi. To'g'rimi? U ichayapti, demak u o'ziga ishongan yoki uni ongida qandaydir cheklovlar bor. Lekin u odamni o'ldirayapti. Bir bola qilib 10 yilga mi qamalayapti deb o'qib kelganimda aytayapman. Keyin 1 yilda chiqib ketar ekan. Ijtimoiy xavfi yo'q. Au qotillik bilan barobar emasmi buni, Rasul aka? Buni qotillik deb odam o'ldirgan, qasddan o'ldirgan odam 10 yil o'tiradi, bular 1 yil yarimda chiqib ketadi bu yerda. Marhamat. Qiynalib mashina haydaydigan oilada bunaqa narsa kamdan-kam uchraydi. O'ziga puliga olgan u. To'q, vaqti ko'p bo'lgan oilalarda, ha, o'sha tarbiya hisobidan azgina. Endi jahon tajribasini oladigan bo'lsa, unga qanaqa kurashishadi? Ya'ni oilaning daromadidan kelib chiqib, jarima belgilanadi. Mayli, Mercedes haydaydigan, Mercedesda haydaydigani ko'proq, mundoro mashina haydaydigani kamroq to'laydi. Lekin hissiyoti, tarbiyasi baribir ikkaluvda bir xil bo'ladi. Chunki u ko'proq pul to'ladi, o'zini daromadiga nisbatan ko'proq jarima to'laganini hisobiga tarbiyalanadi. Buni vision nima dedi? Zero vision degan tizim ekan. Zero vision degani yo'llardagi o'limni nolga olib tushish konsepsiyasi ekan. Amerikada ham, Yevropada ham, o'sha Yaponiya ham, hamma ilg'or mamlakatlarda shu tizim asosida yo'l harakati xavfsizligi nazorat qilinar ekan. Endi uni bilmadim, mana Anvarjon bilan ulaylar qani Kanadada qanaqa ekan holat? Chunki 1100 ta bu yilda oxirgacha ko'paysa bu juda katta fojiada. Ha? Nisbatan kamayib boryapti sezilarli darajada. Anvarjon, yana sizga hozir keyin sizga beramiz Farvon aka. Bu Kanadada vaziyat qanday bu boradagi Kanadada? Marhamat. Agar harbiy siz o'zingizni Anvarjon televizoringizni sal pasaytiring, o'zingizni televizoringizni. Anvarjon televizoringizni sal pasaytiring. Ovozingiz eshitilmayapti. Endichi. Marhamat. Uzr so'rayman. Uzr so'rayman. Nosozlikka. Agar xabaringiz bo'lsa, shu yaqin orada O'zbekiston Respublikasi prezidenti ham Kanada haqida gapirib o'tgandilar. Bu yo'l harakat xavfsizligi va xavfsizlik yuqori darajada bo'lganligini gapirib o'tgandilar. Kanada emas, faqatgina Kanada yo'l harakati xavfsizligi yuqori darajada bo'lib Xo'p, Anvarjon, mayli endi Kanada juda bizdan olisda, biz hali siz bilan bog'lanamiz. Ovoz kelishda muammolar kelib chiqdi. Demak, muloqotimizni davom ettiramiz. Vaqtimiz ham unaqa ko'p qolmabdi. Siz nima takliflar bilan keldingiz? Demak, ichkilik, qonunbuzarlik shuni natijasida yo'q, nima mana siz GAI xodimi sifatida bularga talab qo'ying. Nima qilish kerak buni?
Mana hozir Kalgari'de mamlakatimiz rahbari aytdi, u butun O'zbekiston bitta kichkina joyda deyarli bo'lmasa ekanda. Endi hamma o'sha mana boyadan beri aytilyapti, qonun, mana Rasul aka ham aytdilar, qonunga itoat qilish kerak. Bu bitta faqat yo'l harakati emas, hamma sohada qonunga amal qilish kerak. Yo'l harakati xavfsizligi to'g'risida qonun qabul qilinganmi? Yo'l harakati qoidalari ishlab chiqilganmi? O'shanga asosan barcha o'shanga amal qilish kerak. Yo'l harakat qoidasiga amal qilish kerak. 70 belgilangan joyda 70 harakatlanish kerakmi? 70 harakatlanish kerak. Agar o'sha manziliga 5 minut vaqtli chiqsin yoki 10 minut vaqtli chiqsin, yetib boradi bemalol. O'sha tezlikni oshirmasa ham. Yoki o'sha transport vositasini mast holda boshqarma deb qo'yilganmi? Qonunda belgilab qo'yilganmi? Mast holda boshqarmasin. Yoki mana yaqindagina men o'zim ham 2 kun oldin Jizzax viloyatidan keldim. Quduz aka, mana bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisasi ham bizlarda achinarli holatda. 8-sinf bolaga 13 yosh bola uyidan mashinani haydab chiqyapti. Onasi kalitni beryapti. Ana. Maktabga kelyapti-da u o'zini o'sha og'aynisini olyapti. Va o'sha ikkita sinfdosh qizchasini olyapti. U sinfdosh qizchalari ham o'zini kichkina 3 yoshli, 2 yoshli jiyanchalarini yetilab chiqyapti-da mashinada 6 ta bolacha. 6 ta bolacha yo'lga chiqdi, ketyapti. Mashinani va bunaqa manyor qilib haydashli oqibatida rul boshqaruvni yo'qotyapti-da borib turib beton to'siq qurilyapti. Yaxshi ham beton to'siq bor ekan 2 metrlik. Bo'lmasa orqasi zovur jarlik ariq. Agar tushib ketganda 6 ta bolacha hayotdan ko'z yumardi. Voqea joyiga bordik. Ota-onasi keldi. Pushaymonlik degan narsa yo'q. Otasi aytayapti, men dedi, bunga dedi, eskiroq mashina olib beraylik deb aytuvdim oldin dedi. Ana. Haydovchi 8-sinf bolada 13 yosh bolada qanaqasiga haydovchi guvohnomasi bo'ladi. Onasidan so'rasak, mashinani moyka qildirib kelaman deb ko'chaga chiqdi dedi. Mana yo'l transport hodisalari qayerdan kelib chiqyapti? Ota-onaga nisbatan o'sha yerda javobgarlikni yuqoriroq qo'ysa bo'ladimi? Yo, manada o'sha misol uchun ta'lim tarbiyaga bog'liqmi? Hozir mana akamiz aytib o'tdi. Maktab yoshidan tarbiyalash kerak deb insonlarimizni deb. Maktab yoshidan yo'l harakat qoidasini o'qitsin. O'sha katta bo'lganda o'sha misol uchun kim ichib haydaydi? Kim tezlikni oshiradi? O'sha mana davomi. Ota-onaga nisbatan nima chora ko'rildi? Chora ko'riladi, haydovchisizlik, haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan voqea bo'yicha ayting. Nima chora ko'rilmaydi? Ota-onasiga haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan nimaga boshqarishga qo'yib beribdi transport vositasi. Chora ko'rildi. Chora ko'rish ikkinchi masalada. Endi qarang, shu yerda 6 farzanddan bittasi nobud bo'ladigan bo'lsa, u jarima to'lanaveradi. U mashinasigacha achiyapti uni, farzandiga emas. Men nima aytmoqchiman? Mashinasi chora ko'riladi, nimaga chora ko'rilmaydi? Chiqdi kuni televideniyada ham berdik, hamma kanalda ketdi-da. U demoqchi bo'lganim, o'sha hamma misol yo'l transport ichib haydayapti deyapmiz, misol rul boshqaruvni yo'qotyapti yoki boshqa kechasi ko'chada yoshlarimiz harakatlanyapti, shovqin chiqarib boshqa qilib nima ota-ona nazoratida yo'qligi, farzandini qayerga ketayotganligini nazorat qilish kerakmi? Birinchi o'rinda transport vositasini qayerga minib ketyapsan, yarim kechasi qayerga chiqyapsan, nima uchun mashinani minmoqchisan degan savolni qo'yish kerakmi farzandlarni oldiga? To'g'ri emasmi Rasul aka shu narsa? To'g'ri. Mas'uliyatsizlik bor. Ota-onalarda farzandlariga nisbatan mas'uliyatsizligi bor. Agar qachonki ota-onalar o'sha yerda mahalla ko'y har bittasi o'sha farzandini qattiq qo'llik bilan ushlasa, ko'chadagi yo'l transport hodisalari kamayadi. Bu chunki har bitta transport vositasining orqasidan davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimini, o'sha yo'l patrul xizmati xodimini qo'yish imkoniyati yo'q. Shuning uchun yo'q, bu yigitimiz to'g'ri savol qo'yyaptiki, hisobiga to'g'ri kelyaptimi yo'l transport hodisalari? Yo'l transport hodisalari asosan shu 21 yoshdan 35-40 yoshgacha bo'lgan atrofda to'g'ri keladi. Xo'p, endi bilan nima demoqchi? Marhamat. Mana Amir Temur bobomiz haqida ko'p fikr bildiramiz. Shunaqa gap ham yuradiki, Tog'orada oltin to'la tog'ora ko'targan yosh bola mamlakatimni u sarhadidan bu sarhadiga o'tguncha bir dona oltin kamaymaydi degan naql bor, to'g'rimi? Endi bu yerga shunda bog'lamoqchimanki, vaziyatga o'sha naql kelishga sabab birinchi navbatda o'sha qonun qoidaga so'zsiz bo'ysunish tamoyili bor. Ikkinchi navbatda agar kimdir o'sha bolani mulkiga xiyonat qiladigan bo'lsa, tartib qoidani buzadigan bo'lsa, so'zsiz javobgarlik masalasi ko'ndalang qo'yilgan. Hozir biz yuqorida aytib o'tyapmiz. Ha? Qayerda qo'yilgan deyapsiz? Tarixda. Tarixda. Hozirgi ayting, odam o'layapti mana. Shu bugun ham odamlar halok bo'layapti, shuni oldini olish.
nimadir axlat tashab ketsa, men uni mahalla kuyi yig'ib, ey o'g'lim, axlat tashamagin deganim bilan u baribir axlatni tashuradi. Tushunyapsizmi? Agar quloqidan tortsak, u quloqi tortganini his qilib, boshqa u ish qilmasligi mumkin. Mana aytmoqchi bo'lgan quloqini tortish mumkin emas. Obrazni ibora qilib aytayapman, aka, endi unaqa qilmay turing. Agar biz o'sha ota-onalarni televizorda bormi, boshqada bormi, ko'rsatish kerak bo'lmasa, uyaltirish kerak emas. Do'stim, har doim mana bizlarda mas'uliyatsizligini mana mana shunaqa holat bo'ldi deb odamlarga jazmani ko'rsatish bitta narsa bor-da, xuddi sizga birmi? Bitta narsa bor, mana har bitta mana mas holda transport olsa boshqaradi deyapmiz. O'sha aniqlanganda bizlarda bor. Bizlarda o'sha davlat yo'l harakat xavfsizlik xizmati, o'sha hududiy xodimlarimiz o'sha sud jarayonlariga ota-onasini olib keladi yoki o'sha sayyor sudlar qilib turib, o'sha mahallani o'zida mahalla faollarini yig'ib turib, mana shu insonni o'sha sudni o'sha joyga olib borib turib, sud qarorlarini o'qib eshittiriladi. Har bittasi bilan o'sha uchrashuv suhbatlar olib boriladi bu narsa bo'yicha-da. Oddiy misol uchun mana mas holdagi bo'yicha ham. Agar biron bir yo'l transport hodisasi sodir bo'ladigan bo'lsa, o'sha hududda, o'sha mahallasida, o'sha fuqaron mahallasiga borib turib, uchrashuv suhbatlar olib boriladi, targ'ibot tashviqot ishlari olib boriladi. Bu bo'lib keladigan narsa. Ulug'asi buni qabul qilmaydi. Ya, bo'lib keladigan narsa. Bu narsa katta jarima yoki bir qanaqadir cheklov unga bo'lgandagina u tavbasiga tayanib shu ishni qilmasligi mumkin. Mana jarimalarni belgilab qo'yibmiz. Hozirgi kunda jarimalar ham miqdori ko'p deyshapti-ku mana. Mana biza bir tomondan to'g'rimi? Biza jarimani belgilab daromadi pastlar uchun yuqori aka. Lekin daromadi kamlar uchun u hech narsa emas. Jarimalar umuman boshqa masala, ya'ni jarimalar ijtimoiy xavf yuqori bo'lmaganlarni qayta ko'rib chiqish kerak. Usiz bo'lmaydi. Chunki uni daromadi o'sha jarimani to'lashga yetmaganligi hisobidan u korrupsiya orqali buni yengilgina hal qilishga stimul bor-da, qoida buzar fuqaroda. Shuning uchun uni real qayta ko'rib kamaytirish kerak. Bu ijtimoiy xavf yuqori bo'lmaganlik. Mani bir narsa qiziqtiryapti-da. Mana yo'l harakati o'sha hodisasi sodir bo'lishda yo'llarda ahvoli ham rol o'ynaydi-da. Yo'llari ta'mir talabligi yo boshqasi ham ana chuqurdan qochaman deb boshqa qilaman deb ba'zan shunaqa holatlar ham bo'ladi. Mani qiziqtirayotgan masala, bizning ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksimizda shunaqa javobgarlik masalasi bor. Yo'llarni lozim darajada saqlamaganlik uchun, masalan, o'sha mas'ul tashkilot jarimaga tortiladi, javobgarlik masalasi bor-da. Mana shu shunaqa hodisalarning oqibatida shunaqa yo'l transport hodisalari ham sodir bo'lib turishi mancha statistikasi bo'lsa kerak sizlarda. Shu amaliyot sizlarda bormi yo'qmi? O'sha yo'lda egasini javobgarlikka tortish masalasi. Sizlar amaliyotingizda ish bo'lib turadimi? Yo, faqat bu yerda ana zarar ko'rdi, qayt qilindi bo'lib qolib ketadimi? Chunki rivojlangan davlatlarda, masalan, biz ko'p eshitamiz, mana shu chuqurcha bo'lib turib yo'lda shuni oqibatida transportga zarar yetadigan bo'lsa, nimadir oqibat olib kelsa, o'sha yo'lda egasi javob beradi-da, o'rta birday qo'shilib. Lekin bizda negadir bu amaliyot yaxshi yo'lga qo'yilmagan. Mana. Shuni agar iloj bo'lsa sizlarda qanaqa bormi? Mana qaray mashina shaharda. Bahodir aka shu ikki og'iz gapni yutqizdi. Shuni agar iloj bo'lsa haydovchi. Yo, ma'lumcha bu narsa. Yo, bu xonasi yo'q hali. Yo, mana soliq to'lanadi ma'lum miqdorda yo'l soliqi. Marhamat. Qazdirdi o'shani. To'laverdi anu. Mikrofon sal yaqin olib boring. Ha, bo'ldi, rahmat. Yo, yo'l holati bilan bog'liq avariya sodir bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda unga tuzilgan o'sha barcha me'yoriy hujjatlar to'planib, sud idoralariga chiqarib, shu yo'l egasidan ham jarima undiriladi yoki unga chora ko'rilish amaliyoti ustida ham qo'llangan. Bor. Shunaqa holat bo'lganmi bir hayotda, amaliyotda biror marta? Bo'lgan, men o'zim guvohi bo'lganman. Haydovchi o'sha chuqur deb avariyaga uchraydi, GAI xodimlari kelib, qonun doirasida avtomobilni qilib rasmiylashtirib sudga oshirdi-da, yo'l qurilish tashkiloti bor ekan, sud jarayonidan oldin miravoyiga rozi bo'lib ketqizgan haydovchini zararini to'liq qoplab berdi. Xo'p, katta rahmat. Endi yana bitta savol. Endi vaqtimiz ham oz qolyapti. Marhamat. Piyodalar istagan joydan o'tayapti, qo'lida telefon. Mana KAMAZni ko'rsating, KAMAZni. Istagan joydan o'tayapti, marhamat. Ha, yo, umumanda ataylab deydi, hammasini qo'lida telefon bo'ladi. Oldin bunaqa emasdi. Balkim ular shunaqa bir urib chiqqandir-da, bemalol piyodalar o'tmaydigan joydan. Lekin shofyor mana KAMAZniki o'xshab turtuvaryapti, tayiga kirib ketyapti. Mana bemalol hozir ko'rsatadi. Mana. U ko'rmaydi KAMAZni haydovchisi telefon bilan mana odam tayiga kirib ketdi. Bu qanaqa? Mana endi
boya aytdingiz-ku, chet elda unaqa haydovchini nafaqat qamamaskan, rag'batlantirar ekan. Ya'ni mashinasi pachoq bo'lsa, piyoda aybdor bo'lsa, uni javobgarlikka tortmas ekan. Bizada qanday? Yo'q emas bu. Marhamat. Yo'q emas. Piyoda ham o'ziga belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tsa, unga ham javobgarlik chorasi bor. 138-modda bilan javobgar bo'ladi. Yo'q, pechxotni yo'lagida emas-da. Nima deysiz? Pechxot qizil. Agar pechxotga qizil bo'lsa, unga o'tsa, unga ham javobgarlik chorasi bor. Misol uchun 9 oy davomida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan 121 mingtadan oshiq piyodaga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Ularga nisbatan ham chora ko'rildi. Misolda mana hozir amaliyotda bo'lgan shu narsani bor. Birdaniga yugurib chiqdi, belgilanmagan joydan mashinangiz bilan urdingiz, yo mayib bo'ldi, yo xudo ko'rsatmasa halok bo'ldi. Haydovchi jazolanadimi yo'qmi? Bu holat bo'yicha sud avtotexnika ekspertizasi bor. Tergovchi hamma holatini o'rganib chiqadi. Tergovchi yoki tergovga qadar tekshiruv olib borayotgan xodim tomonidan bu vaziyatni to'liq o'rganib chiqiladi. O'shanga ko'ra bu holatda haydovchini to'xtatish imkoniyati bo'lgan bo'lmaganligi haqida ekspertiza tayinlanadi. Sud avtotexnika ekspertizasi. Ana o'shaning xulosasiga qarab baho beriladi. Agar imkoniyatiga ega bo'lmasa, haydovchi aybdor bo'lmaydi bu holatda. Piyodani o'zi aybdor bo'ladi. Keyin ikkinchi savol, mana tomoshabinlarnikida kamera belgilab qo'yilgan nuqtani rasmga oladi. O'rnatilgan bir paytlar chiziqlar chizildi, stop degan belgilar qo'yildi. Hozir chizig'i yo'q. Hozir chiziqlar yana yo'qib ketdi. Nima sababdan? Siz boya aytdingizmi, 1,5 santimetr bo'ladi chet elda. Germaniyadan kelardi hozir. Mana shuni ham bir aniqlik kiritaylik, marhamat. Chunki endi yomg'irda baribir tez o'chib ketyapti-da chiziqlar. Bu borada o'sha chiziqlar ko'p joyda hozirgi kunda o'chgani qayta yana chizilyapti. Bundan tashqari xorijiy tajribadan kelib chiqqan holatda bu akamiz aytganlaridek shu termoplast, ya'ni qalin qoplamali termoplast yotqizishlar ham boshlangan hozirgi kunda. Hokimiyat huzurida harakat tashkil etish markazi bor. Ular kundalik o'zi reja asosida ishlarni amalga oshirishyapti. Keyin hokimiyatga bitta talab qo'ysanglar, bu sizlarning ishingiz emas-ku, talab qo'yish sizlarning vazifangizlar. Pechxotga yaqinlashgan sari 2-3 ta zak qo'yinglar, shunda pechxot, shunda pechxot o'tadi. Bu juda noto'g'ri narsa. Xavfli burilish. Yo, mana kelyapsan. Belgisi ham. To'g'ri yo'l yurishni kelyapsan. Burilishda 4-ta pechxot qo'yilish kerak. Ogohlantirish zak yo'q. To'g'ri. Oldindan. Me'yorlar bor, ayting. Mashinasini yetish kerak-da, qanaqadir. Me'yorlarni o'zgartiradigan vaqt kelibdi demoqchilar-da. Me'yorlarga ham hozir o'zgartirish bo'yicha takliflar berilgan. Bundan tashqari mana hozir shahrimiz hududida endi hali boshlamadi, endi boshlanadi-ku, lekin misol uchun toqqa yuradigan yo'limiz, uzoq vodiyga, vohaga yuradigan yo'llarda o'sha piyodalar o'tish joylaridan avval bular aytganlarida o'sha termoplast asosida shovqin chiziqlari chizilyapti. Chiziqlar chizilyapti hozir. Ancha viloyatlarga qatnayotgan ana haydovchilardan ham eshityapmiz, foydasi bo'lyapti. Endi shahar hududida endi bosqichma-bosqich buni ham chizish ishlarini taklif bilan chiqamiz. Harakat xodimlari tomonidan targ'ibot ishlarini ko'paytirish kerak. Piyodalar targ'ibot ishlari bo'lsa, ular nafaqat huquqlar bilan svetofor qo'yilmagan. Majburiyatlarni ham tushuntirish kerak. O'shalarga svetofor qo'yilish. Endi hamma joyga ham svetofor qo'yishni imkoniyati yo'q. Nimaga unaqa deyapman? Mana amaliyotda yuradigan odamman, uzr, lekin men hozir iloji boricha to'xtamaslikka harakat qilyapman. Nimaga? Chunki orqamdan bittasi kelib yasadi yaqinda mashinamni, o'sha piyodalar o'tmoqchi edi, to'xtadim. Qoidaga rioya qilib orqamdagi kelib orqamdan urdim misol uchun. Ya to'g'ri, endi o'sha bo'lmasa haydovchi qoidaga amal qilmasdan tezlikni me'yorida oshirib harakatlanish natijasida svetofor qo'yish kerakmi deyman-da, balki svetofor qo'yish kerak vaqtida. Hamma joyda yo'lni jadalligi bor, jadalligi bor. Holatini ko'taradi. Misol uchun keyin qo'yiladi svetofor. Pishxotlarni o'lib ketishi o'sha svetofor qo'yilmaganidan emasmi deyman-da? Yo'q, o'zim qilaman. Sababi shundan, pishxotlar o'tayotgan joyda. Savol bersam maylimi? Mayli, mayli. Davlat xodimi misol uchun vakolatli organ shopiri. Kim palonchi ekan shopirida? O'sha haq huquq qanaqa? Hammaga birmi qonun? Qonun hammaga bir. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Rolga o'tirdimi, u haydovchi hisoblanadi. Palon nomer bitta chol 06 ketayotgan ekan, bilmasdan sal bunaqa qilib qo'ydi, ozgina tegmadi. Shu bechora mamlakatni qisib, hali cholni rangini oqartirib, el palonchigan nomerida endi. Zatimnonni. Men aytdim, shu endi odamgarchilik endi. Hali bechora chol boshi ushlab qoldi-da.
o'sha haydovchilarimizni harakatlanish madaniyatini yetishmasligi. Yo'q, bundan emas. Harakatlanish madaniyati. Bu Xo'jayini palonchiga. Kim kartajdan yuradi-yu, mana mafiyalarga o'xshab, ularga ham negadir nega hech kim to'xtatmaydi ham ular. Jarimaga ham tortmaydi. Bunday o'tib ketadi kartaj. Jarimaga jarima javobgarlik bor-ku. Mana ana nimada Qibrayga chiqib ketaverishdi, maxsus trassa yo'li bor. Qattiq vazirlikki bo'lsa, mumkinligandek o'yladim nima. Qonun hamma uchun bir xil. Rulga kim bo'lishidan qat'iy nazar transport vositasiga o'tirib transportni boshqaryaptimi? Haydovchi hisoblanadi. Xo'sh, Farmon aka, Farmon aka. Endi mana vaqtimiz ham yakunlanyapti. O'zi bittada endi o'rtoq ekspertlar. Biz bu studiyadan mana shu 1000 dan ortiq hali bu 9 oy ichida bu juda ko'p. Qanchadan odam yetim, qanchadan odam nogiron, boquvchisini yo'qotgan. Men hali birortasini bormi 10 yil o'tirgan o'sha sudni qarori bilan mast bo'lib odam o'ldirib bosib ketib o'tirganlar bormi hayotda? Kuzatuvlar bormi? Yo bir yilda chiqib ketadi degan har xil gaplar yuribdi. Shu to'g'rimi, noto'g'rimi? Chunki bir yilda puliga tanish bilishga ishonib chiqib ketsa bo'ldi, ular qo'rqmaydi, ichaveradi. Kodeks bo'yicha belgilangan tartibda sudyalar tomonidan jazo qo'llaniladi. Lekin uni qancha muddat o'tirgan, o'tirmaganligi bizda aniq ma'lumot yo'q u bo'yicha. Misol uchun 10 yil o'tirganmi yoki vaqtliroq chiqib ketganmi, unga biz bir narsa deb ayta olmaymiz. Misol uchun amnistiya degan narsalar oldin ko'p bo'lardi. O'sha paytda masalan yo'l transport hodisasi bu ehtiyotsizlik orqasidagi jinoyat deb hisoblangan. Hozir ham shunaqa hisoblanadi. I ko'pi bular amnistiya bilan javobgarlikdan ozod bo'lgan paytlari bo'lgan. Ekspert bilan gaplashdim. Nimaga ko'payib ketyapti? Chunki dedi, bu ijtimoiy katta xavfga ega emasmi degan bir band bor dedi. Qamoqda o'tirib bir yil yaxshi ishlab bersa, bu qasdan qilmagan-ku deb dedi, chiqib ketadi. Shuning uchun qo'rqmaydi dedi. Lekin asli choyxonada aroq ichayotgan odam rulga o'tirmasdan oldin u bilib ichyapti. To'g'rimi, domla? Demak, u jinoyatga qo'l uryapti. U qasddan odam o'ldirgan bo'lib qoladi aslida. Bo'lmasa ichmaslik kerak. Ichsa rulga o'tirmaslik kerak. Endi hozir bu bo'yicha mana yengil. Sizlar talab qo'yishlaring kerak-da. Mana shunaqa qonun bo'yicha talab qo'yishlaring kerak aslida. Yengil kodeksimiz mana qabul qilinmoqda, yaqinda qayta ishlab chiqilyapti. O'zingizlar xabardorsizlar. Bu yerda bu yo'l transport hodisasining sababchilari, haydovchilarni ham anaqasi jazo muddati sanksiyasi bir muncha og'irlashtirilgan hozirgiga nisbatan. O'ta konkret, hozirgidan ancha og'ir. Balkim u ham qanaqadir jihatdan yo'l transportlarini oldini olishga nima deydi, o'zini foydasini berar. Yo, endi men tushunaman, tasodifdan odamni urib ketadi, xudo ko'rsatmasin, hech kim jinoyat qilmaydi, yo'lga chiqmaydi. Lekin aroq ichadi, kim ichadi? Desak, boy ichadi, puli bor odam, tanishi bor odam ichadi. O'sha anaqa sabaqasiga qarab o'lchab chiqish kerak. Bexosdan urilgan boshqa narsa. Ja bunchalik deb baholashimiz ham. Qaydagan boshqa narsa. Shunga qarab taqsimlash kerak. Boyicha rulga o'tiradi, anaqa qilishimiz ham noto'g'ri. Hamma har xil. Ko'proq shuning ichida ishlagan. Yo, ko'proq endi baribir hali o'ziga taqsimlash kerakman. Jarayon taqsimlash kerak. Boshqasi ayniydi demoqchilar. O'sha boylarga qarab boshqa tabaqalilar ayniydi demoqchilar. Avvalambor bu yo'l transport hodisasini oldini olish yo'l harakat xavfsizligi yuklatilgan harakat qilinmoqda. Farmon aka, marhamat. Anvarjonni bir ovozini tekshiringlar, yaxshi kelayotgan bo'lsa so'z beramiz. Farmon aka, marhamat. Bir endi xulosalarga, aniq amaliy xulosalarga o'taylik. Buni ham oldini olmasa. Marhamat. Eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti. Alo. Eshitilyapti? Ha, eshitilyapti. Eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti. Avvalambor bir narsani aytish kerak. Bizni ko'rib turgan teletomoshabinlarda bunaqangi misollar xohlagancha. Bizlardan zo'r misollarim bor. Ular baho berib o'tiribdi. Buni har birtamiz boshimizdan o'tgan narsani aytsak noqulay bo'ladi. Ikkinchidan bugun biz ichki ishlar hali yo'l xavfsizligi harakatini nima talil qilgani o'tirganimiz yo'q. Bitta narsani tushunizlar. Nima uchun javob bera olmayapti bular? Sababi Quddus aka. Uni tahlili yo'q. Mana bu bizni nimamizda davlat rahbari tasdiqlab bergan davlat dasturida buni bir og'iz qarash kerak edi kelishganda. Buni yozib qo'yibdi. Idoralararo komissiya Adliya vazirligi korrupsiyaning xavf xatarlarini tahlil qilish asosida aholini keng qatlamlarini xabardor qilish va ong bilimlarini oshirishda maqsadli tadbirlarni amalga oshirish deganda monitoringlarni yuritib qani maslikdan nima uchun bunday bo'lyapti? Nima uchun avariyalar sodir bo'lyapti? Kimning aybi bilan? Yo'llarimiz ahvoli qanday, rasul aytgandek? Ularni qanday qiladi? Mana hamma atrofdagi mamlakatlarda pullik yo'llar paydo bo'ldi. Hozir Toshkentga bir borib kelish uchun menga bir sutka yetadi.
Ama yürüp olmaydı hazır ki yollarda. Tezem yorulmayız, çekilem yorulmayız. Bu alege, yük başlıları bilen birge de. Bunu kim dağıtıp çıkış gerek. Yol hareketiyle masullar, içki işler, hazırları çıkış gerek ne akıllı. Bunu kaçan koyalımız dedi. Deputatka, parlamentke saval koyuş gerek bu narsada. Monitoring degeni bu bana şu halatımızın örgülüp kulasa kılışımız gerek idi. Biz demek ki kulamız aldık. Kulasa kılamayıp kulamız. Çünkü tekişi taşkiratlar bana her masalı ben okum verilmeyim ben. Yazık koyup da Kudüs Hakem. Bitti taşkiratlar gel. Kimdi bana bacarış gerek. Hamma Allah kaçan halkta haberdar kılış gerek idi. Siz de beni haberdar kılış gerek idi bu narsada. Ne için korupsiya bunda? Bana karan. Sen kısa gün okum veremem bari yarım sekund. Samarkand Vilayet Prokuraturası şunu da anıkladı bana. Mazkur cüneyatlar sadır bugün değil de kaç yapılsa. Cüneyatlar sahalar bu işe tahlil kılınganda bank adamları tamamen 16'da yani ütkeyinde hazır gibi bilen bu yılda hazır değil de. 16'da. Demek köpeyken sahal. İçki işler kamayken. İçki işler adamları tamamen 20'de. Talim adamları tamamen 16'da. Olay talimde. Halk adamı 16'da. Sağlık saklası sahalında 23'de. Bana advokatlar tamamen hamasını tahlil kılıp biz de deputatlarga havala kıldı bunu. Biz kimler ortasında işe vardık. Lepsler mi? Bana bilinip durdu. Bank adamları, yani ki bunlar ortasında bana şu monitoring kıyandan ki işe varış gerek. Milisya diyeyim, içki işlerde bizde. Anık monitoring yürütülüş gerek. Kayısı viliyette köprü. Ve içkenlerine hem kayısı biri de. Muhaşanası varlarına kayısı biri de. Biz kulumuzda bana şu tarbiyevi Ahmetiye yukarıdan monitoring verip varsa bizim muhakeme akılışımız asan buladı. Kulasa çıkarışımız asan buladı. Korrupsiyonir, korrupsiyonir, Kudüs'e hiç kaçan. Kanunge bu işin miydi? Çünkü o korrupsiyonir. O tıştırnağı bilen manfaatı için, mahalliçiliği için, başka narsa sadakatı için yapışı oladı. Onge cemiyet kuraşı gerek karşı. Bitti karar bilen, bitti farman bilen onge karşı kuraşı bu miydi? Cemiyet. Korrupsiyonir yine bir burayı tamam. Hiç arasında korkmaydı. Bunu hayatta kuruturuz biz hammamızda. Kuruçyan var içinde, doktor yan var, kore yapsın. Hança koronavirüs payıydı da, hani ki onlar sana yiyip gitken, içip gitken, onun içinde doktor yan var, milisası yan var, hakimiyet hadımı yan var. Mahalle, hamamız var onun içinde, biliyorsun mu? Demek ki cemiyatlık uygulatışımız gerek. Cemiyetken, cemiyette bu şeylerden nispeten nefret uygulatış gerek vardır. Her bir korupsiyon yerine, paraforunu, milisa diyen mi buladı mı? O bizi sahamızda buladı mı? O başka sahada buladı mı? Resmini koyup, op çıkıp cemiyatın ortasına yetişmemiz gerek. Ana uşanda bunu balaları uyaladı. Uzu uyaladı. Ve biz maksadımızı yetemiz. Korrupsiyaya karşı kuraş doyumu umum kalp işi bugün ve kalp onu düşünüp yetiş gereği bugün. Şunun için deputatlarımız doğru etti. Mekteplerimiz bahçeden başlayalım, aileden başlayalım. Otağınası hem cevap verir diyorum bu sır. Bana çetiyelilerde olası yaman okusa otası hem cevap verir diyor. Kutsuz. Yaratı bir megalliği için deyip karayın. Bana şunu deyip buluş gereği de öyleyim hani. Bugün kursatımız yakışı oldu. Menge makul buldu. Yakışı şükürler buldu. Öyleyim hani. Kelgüs'te çukurrak monitörlerini. Katta rahmat. Bana şu mülahazalarını devam ettirişim bu buladı. Rahmat. Katta rahmat. Şimdi bitten her sahne doğumla anlaşımız gerek de. Resul Eka. Maile bu korrupsiyonuyla bir havuç adamla. Bir havuç bulsa gerek de. Çünkü amalı var da. Şimdi ulanın pulu var, amalı var. Lekin bular bütün mamlakatimizni kelajakka tahdid qilyapti da. Siz ham mayli sochimiz oqarib bir balo qilib tirmashib yashadik. Lekin farzandlarimiz qanaqa yashaydi? Tirmashib ham yashadi. Ha? Tirmashsa ham tirmashadigan joy qolmaydi. Shuning uchun juda ham to'g'ri aytildiki, butun hammamiz ana Rasul aka, muhit shunaqa bo'lish kerak-da. To'g'rimi yo to'g'rimi? Faollashtirish kerak, faollashtirish kerak. Faqat har zamonda bir keyin Rasul akaga o'xshagan odamlardan qo'rqmaslik kerak-da. Bize doğrusunu aytgan odamlar barmoq bilan sanarli, lekin hamma shu o'zi yaxshi deydi o'tirgan paytda. Lekin bir hayotga jalb qilish kerakligini sal to'xtab turing deydi-da, ko'rdingizmi? To'g'ri. Bu eng fidoi odamlardan mana sizdan qo'rqmaslik kerak. Chunki bular to'g'risini aytadi. Endi bir misol. A korrupsiya shu odamlarning o'zi jamoatchilik nazorati hali shakllanmagan. Odamlarni marhamat. Bitta iltimosim bor. Marhamat. Mana ko'pchilik eshitib, mana shu sohada ishlayotganlar ham bilsa yaxshi bo'lardiki, yo'l harakat xavfsizligi haqida gap ketdi, bitta taklifim bor edi. Hamma odam ham haydovchi bo'la olmasligi mumkin. Shuni esdan chiqarmaylik. Shu haydovchilik maktabiga o'qishga kirdim, albatta men haydovchilik guvohnomasini olib ketaman degan fikr bo'lish kerak emas. Balki o'ylab ko'rarsizlar, 3 oylik o'qish juda ham kamdir.
Belki bir yıllık buluş gerekir okuşta. Ta ki kıskısın, organsın, amal kısın. Bizde kırganların değerli haması bitirip haydovchilik guvohnomasi oladı da. Şu tizimde eğer yolga koyu alınadigan bo'lsa tartib. Yollarda ham tartib bo'ladi. Chet elda ko'ringlar haydovchilik guvohnomasi olish uchun necha marta imtihon topshiradi, yuradi, boshqa qiladi. Qiyin. Ya'ni bizda o'sha guvohnoma olishda tartibi arzon bo'lganligi hisobidan ham haydash qo'ldan kelsa, kelmasa, qoidani bilsa, bilmasa, amal qilsa, qilmasa guvohnoma olib mashinaga o'tiryapti. Shuning uchun iltimos shu narsaga sizlar e'tibor qilinglar. Bitta narsa qarab o'tadi imzoni. Ya, demoqchi bo'lganim masalan, kirganni bir 70% yo 50% bitirish kerak edi. Mantiqsiz qarorlarni ham bekor qilish kerak deb o'ylayman. Men misol uchun oynalarni qoraytirish. Pulni to'lasiz, mumkin, pulni to'lamasiz, mumkin emas. Juda noto'g'ribot O'zbekistonni ko'rib keladigan narsa bor. Tabaqalashtirish bo'ladi. Kimda oliy tabaqa, o'rta tabaqa, past tabaqa. Oqlasa qilmasin. U pulli bo'lishi. Yo, bu narsa pulli bo'lish narsa, noto'g'ri narsa. Pulli bo'lishi bu tabaqalanish bo'ladi, noto'g'ri narsa. Mayli shu masalada mana bu hozir endi mingdan uzun bir soatga qarayda, soatga ming bor uzun. Biz xudo xolasa bu mavzuga bag'ishlangan korrupsiyaga qarshi kurashga bag'ishlangan muloqotlarimizni oshkoralik imkoniyatidan foydalanib davom ettiramiz. Faqat va faqat oshkoralik o'zingiz bilasiz, korrupsiyaga qarshi kurashda eng kuchli vosita hisoblanadi. Shuning uchun bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etgan barcha ekspertlarga biz minnatdorchilik bildiramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, hali aytganday, nimaga sovet davridagi asfaltda turibdi? Bizda asfalt qilinadi 3 yilga bormaydi. Mana buning ham tagida nimadir bor-da. Ha? Nimadir bor-da, chunki sovet davrida, mayli uzun esimga kelgani uchun aytdim. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.